Bugun mana PDP meetupni navbatdagi soni. Maqsadni sal uzoqroq qo'yinglar, juda tez natijani ko'zlamanglar. Bu IT'da bunaqa bo'lmaydi. Endi hozirgi mana men ko'raman, bu sharoitli bo'lib turib endi yutuqqa erishmaslik u gunoh. Amerikaga misol uchun hech qachon tanishmish bilan ketib bo'lmaydi. И Америкадагы компанияларга эч качан таныш биз менен ишке кирип болмайды бизге окшоп. Сразу манзилге сакырышка аракет кылыш керек эмес. Ошо жолго кириш керек, секен мен көп кайтараман буга. Кетүш керек жол, о хала эч ким манзилге кетип болган эмес. Яны IT атрофунда эмне кәсиптер бар ва бу кәсип канчалык дәрәҗәдә өсүп барыпты? Америкада шунака ки, битте командада 12 талап адам ди өзүм хәзерге җәмәгам. Төрле хәл позицияләр. Эш кылган 3 кеше дә фақат. Математик өйрәнүшә нимә файда? Бу дөньяны яхшы тамонга үзгәртә ала дигән, карарлар кабул кыла дигән компанияләрдә эшләшләрне юк хәл. Кечәләр дәрс кып чыгарма булса, менгә кызык эмас дәрс кылыш инсан ди. Менгә нәтиҗәне күрсәт, кылган эшеңне күрсәт. Ләкин агар бездә ям хутта халаса күчле-күчле зозор дастурчылы чыгып, оша базарда портфолиосыны күрсәтеп, секен чыгышы башласа, ololaydi. Yana bir so'nggi savolim, kechirasizlar. Uzr, prosta qizdi deyman. Qanaqa qistirasiz? Keling, mana shuni solishtiraylik. Bizning bolalar ham ulardan kam emas deb tepada aytdingiz. Bir intellektni solishtiraylik. Bizning bolalar nima uchun ustun? Bu tadbirkorlik deganda birinchi so'z muvaffaqiyat emas, risk deb ko'rish kerak. Xuddi o'sha toptaldan bitta bola kirgan kompaniyaga, "Sen kuchli ekansan, o'zbek zo'rmi? O'rtalaring bormi?" degan buni chaqirgan, 4-5 o'rtog'ini chaqirgan inhadilarni. Hammasi 4000, 5000 ga ishlashyapti remont. Bu mana реально нәрсә үземне танышам, бу кемнән кемнән ришкән димәс. Хәзер жүде көпчелек салыштырышады, мисалы. Америкада адамлар уже ракетада самога чыгып аткәндә без хәле менә кып йөрәмез, бу нәкъ кып менә кып йөрәмез дип. Хәзер сезгә охшаган яшьләр жүде һәм күп шуңга охшаган саваллар бирәләр. Иртәгә AI чыгып калса, мен ишсез каламамы, носсыз каламамы? Секен, әгәр без аз чыгып Өзбекстанны танытмасак, һеч кем катты Өзбекстанны кыдырмыйды. Украина, Беларусь, Хиндстан, Хторадан қарид, Өзбекстанда еш кем қыдырмайды, ал білмейді бізді. Біраз зор микрофон шөтті бөген, енді сауал берсам. Ассаламу алейкум, PDP Академиясының талабалары, күзәтушылары. Бүгін мана PDP митапны навбаттағы соны. Bu sonda ko'plab yoshlarga bir motivator bo'layotgan, bir yo'l ko'rsatayotgan do'stimiz, ukamiz Saidbek Arslonov taklif qildik. Bugun sizlardan keladigan savollarni hammasini imkon qadar berishga harakat qilamiz. Bu tadbirimizni ikki qismga bo'lamiz. Birinchi qismi bu men tomonidan beriladigan savollar, ikkinchi qismi esa sizlar tomonidan beriladigan savollar. Bugungi mavzuimiz USda, ya'ni Amerika Qo'shma Shtatlarida qanday qilib software injener bo'lib ishga kirish mumkin? Shular haqida batafsil gaplashamiz. Saidbek, ushbu songa xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Taklif qilgan uchun rahmat. Xolis qo'ldan kelgancha bilmani oshga harakat qilamiz. Rahmat. Saidbek, bir nechta video loyihalarda ishtirok etgansiz. Osmondagi bolalar va o'zingizni ham shaxsiy YouTube kanalingiz bor. Sahifangizni ko'pchilik bilishadi. Shunday bo'lsa ham sizni tanishmaganlar uchun o'zingizni qanday qilib USgacha borgan yo'lingizni qisqacha aytib bersangiz, qolganini asosiy savollarga o'tamiz. Bo'ldi. Endi menda jano vaqtana aytib berilgan qiyinchiliklardan o'tishgan odam emasman, ko'pchilikka o'xshab. Esimni tanimman, green card o'ynardik yoshlikda. O'shanda endi nasib qilgan o'sha green card orqali ketganman birinchi marta. Bu yerda med kollejni 3 yil bitirib, farmatsevtika diplomi bor. Endi shu USga borgandan keyin hali ham hali dasturchilikdan uncha xabarim bo'lmagan edi. Uchta semestr o'qiganman o'qishga kirib, imini IT-ga oid, chunki bilaman, shu kompyuter o'rganish kerak, IT-ni o'rganish kerak degan. Universitetda o'qiganmiz. Universitetga kirganman, 3 semestr o'qib, keyin o'sha 3-chi semestrda ko'raman, ko'pchilik tanishlarim atrofimda buni ishlashyapti. Ularda har kuni misol uchun men o'qishdan tashqari ishlardim ham-da baribir. Hamma ishlayapti уже, ko'pchilik aytayapti, shart emas, harakat qilsang bo'ladi, bitta rezyume qilib marketga chiqib ko'r u bu deyishganda, shu ustozlarimiz ko'p o'tdi, ular yo'l-yo'l ko'rsatishgan, o'zim akam. Shu endi buni o'zi alohida bitta o'tirib gap beradigan mavzu, misol uchun rezyume qanaqa yasalgan, suhbatga qanaqa tayyorlangan, har kuni o'zim ham xolis ko'p videolar qilishga harakat qilaman. Главныйсы Америкада биласызмы, диплом гүнчә каралмыйды. Шуңа менә хәзер ам резюмемне шунакаң диплом куймыйман. И икенчесе туры тәҗрибәгә каралады, иң анакасы мәмиләсгә ди, беренче гәлде. Communication skills. Ә, communication, мәсәлән, әйтәгә мен бу белән кана кып эшлимә, тенске тарафтан алдым.
Shu 2015-yilda adashmasam birinchi ishga kirganman. U ham qanaqa bo'lgan, omad ham kelib qolganiki, meni intervyu qilgan odamni o'zi texnik odam bo'lmagan. U kompaniyada shunaqa bo'lganki, Senior Market Sales kompaniya nomi. Ular o'zingida faqat backend developerlar bo'lgan, frontendini 3-chi kompaniyaga outsource qilgan bo'lishgan. Ular bilan kontrakt kelisha olmagan. Admin qilib turgan joyda keyin ikkita ishchi olishga men bilan birga qo'shdi. Lekin hozir aytaman, agar birinchi intervyuimdagi qin nimaga meni ishga olishgan deyman-da, o'shanda ancha hozir ancha omadingiz kelgan ham bu deydi. Hozir bergan javoblarimni eslasam, o'zim hech qachon ishga olmasdim-da, o'shanda chunki unda meni ustoz YouTube edi faqat. Sochi hozirdagi agar sharoitli, hozirdagi yo'l-yo'li ko'rsatadigan odamlar bo'lganda-ku, bittada kirib ketadi ko'pchilik Amerikada. Lekin u paytda faqat YouTube'dan kimgadir telefon qilasiz, bunaqa savolga qanaqa javob beraman, xullas u yoq-bu yoqib harakat qilib kirib olganmiz. Kirib olgandan keyin uje kompaniyaga kirib, sharoit ko'rib uje ketdi, u yoqqa o'rganib ketaverasiz majbur. Juda ham yaxshi. O'zingiz bir o'zingiz YouTube kanalingizda o'sha Silicon Valley'da ishlayotgan o'zimiz o'zbek yigitlari bilan bir suhbat qilgandingiz va bu suhbat ko'pchilik yoshlarga bir katta ma'lumot bo'lgan. Shu suhbatni bir summary qilsak, qanday qilib USga software engineer qilib borish mumkin? Nima yo'llari bor? Mana bitta yo'l o'zingiz aytganingizdek green card. Lekin green card bilamizki, bu lotereya. Lotereya bo'lgandan keyin bu sizga, ya'ni bizga bog'liq bo'lmagan jarayon. Nima aniq yo'llari bor? Shu aniq yo'llarni sanab o'tsak. Endi mana juda ko'pchilik so'raydi bu narsani. Amerikada eng katta muammo immigratsiyada baribir. Misol uchun borib olganingizdan keyin ham turist bo'lib boshqa qilib ishlay olmaysiz. H1B bo'lib borish mumkin. Endi faqat bitta kompaniya sizni boshidan sponsorlik qilib elchixonaga kirganingizdan sponsorlik qilish kerak. Endi mana o'sha qoyil qolganim Silicon Valley ga borganimda o'tdigilarni 90% hech qanaqa green cardda boshqasiz borishgan. Nima qilishgan ular? Men ko'pchilik bilan o'tirib gaplashdim-da, bir xillari endi o'tib etilmagan gaplar ham bor, endi videoga qo'yilmagan, shularni aytaman. 22 yoshgacha qo'y boqib yurganman dedilar, o'sha qishloqda. Bittalik 23 yoshgacha ingilizchani bilmaganman umuman. Yana kimdir nimadir, daje Westminster o'qiyotganimizda 512 kilobayt internetda 3-4 kishi bo'lishib, gelmaganini ishlatardik, o'rganishga deyotdilar. 2005-2008 yillar voqeda, ha. Endi men nima demoqchiman, hozir ular o'sha sharoitda shunchalik qiynalishgan. Ana Behzod aka xuludda ishlaydigan, hozir Discovery'ga o'tib ketganlar. Ular Java'ni men kitobdan o'rganganman deyotdilar-da. Birinchi marta kompaniyaga borganman, menga hozir to'shin esimda, lekin 3-4 marta qaytarib olgan bo'lsa ham, 3-4 yil harakat qilganman Amerika ketishga deyotdilar-da. Taslim bo'lishmagan. Shuncha hozir anaqa qilaman, ko'pchilik so'raydi, HTML CSS o'rgani bo'ldim, Amerika ketsam ish topamanmi? Yoki juda bir qisqa nima qilishadi-da? Yo'lni qisqa qo'yishmaydi, ya'ni сразу manzilga qachon yetib boraman deb. Shuncha mana hozir ham o'tiribdi, o'rganyapti, bekor kelishmaganim. Maqsadni sal uzoqroq qo'yinglar, juda tez natijani ko'zlamanglar. Bu IT'da bunaqa bo'lmaydi-da, qiyin juda. O'sha bizda shunaqa bo'lib qolgan. Ha, ko'pchilikda ham majburamki, juda ko'pchilikda shunaqa-da, 3 oy ichida buncha topasan, mana video reklamalarda, masalan, uchun kursini sotish uchun ham onlaynda ko'p boraman. Shunaqa. Faqat IT'da, biznesda ham. Ularda o'sha 21 yoshgacha qo'y boqib yurgan odam yoki yana bitta odam bilan intervyu qilganmiz, Bahrom aka, ular qo'ymadik videolarni. Nimagadir intervyu bo'lgandan keyin aytmas, qo'ymay qo'yqadilar, xolamadilar. Ular aytayotdilarki, hech qachon ota-ona meni doim poddержка qilishga institut o'qishimga deyotdilar-da. Bir marta yiqilganman, keyin ikkinchi hozir aniq esimda yo'q, lekin shu qishloqdan chiqib, polnisyo Farroq aka, o'zlar aytganlar, qo'y boqib yurgan odamman. U paytda sharoit bo'lmagan-da, yana ham o'sha kitoblardan 512 kilobayt tezlikdan o'rganib, bu yerdan endi hozirgi mana men bu ko'raman, bu sharoitli bo'lib turib endi yutuqqa erishmaslik u gunoh. Shunaqa uyat bo'ladi. Uyat, uyat juda ham uyat. Shunda zo'r sharoitlar bilan. Yaxshi. Endi buni gaplaringizni samara qiladigan bo'lsa, ko'proq universitet orqali ketishgan ular, to'g'rimi? Ularning ko'pchiligi shunaqa, bu yerda bakalavr bitirib, Amerikaga magistraturaga harakat qilishgan, qabul qilingandan keyin endi u paytda onsor raqam edi. Endi hozir ishim bo'yicha juda qiyin, SAT'lar bo'lish kerak. Chunki endi yomon xabarki, yomon emas, odamni xafa qiladigan o'zbekli ko'p joyda uyaltirish holatlari bo'lib turadi-da. Masalan, Amerika elchixonasida eng ko'p otkaz oladigan ham o'zbekli ekan, dunyo reytingi bo'yicha Amerika borib illegal qolib ketadiganlar ham. Bu nimani hisobiga? Bizani xalqimiz, o'zimiz o'ylaymizki, tarbiyali xalqimiz deb o'ylaymiz-ku.
tarbiyali ana bemalar. Bemalar o'z kerakli joylarni kesib tashlaymiz xolasak. Aha. Yo'q, masalan, chunki ko'pchilik baribir Amerika orzusini xolaydi. Bekita degan joyi yo'q. Masalan, nima qilib bo'lsa ham ketyapsanmi? Shunaqa bor. Amerikaga borib olganingizdan keyin turistni boshqani yo'llari bor. O'zida dokument qo'ysa bo'ladi amallab. Endi odamlar ajratish emas-ku, mana green card yutib, ya'ni bu siz haqingizda gap emas. Green card yutganlar o'rtacha, ya'ni ishchi qatlamdan ketishadi-da, masalan. Shunaqa ishchi qatlamda ular skilllari mana high skill bo'lmaydi va tabiiyki ilm bilan shug'ullanmagandan keyin undaqa muomala madaniyati ham, ya'ni kimdir aldash yoki bu narsalarga yetib bormaydi. Lekin men o'ylaymanki, ana universitet tomonidan ketganlarda ana tekuchkasi katta bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Masalan, men o'zim o'sha xafa bo'lganim, Silicon Valley'ga borgandan keyin ularni Amerikaga, masalan, hech qachon tanishmish bilan ketib bo'lmaydi. I Amerikadagi kompaniyaga hech qachon tanishmish bilan ishga kirib bo'lmaydi bizga o'xshab. Ular eng yutug'i, masalan, Amerikaga borib olgani, keyin borib ham harakat qilib Amerikani shu katta kompaniyalarga, mayda chuda emas, bizani Google, Facebook, Amazonlarni aytamiz, deymiz. Endi ular institut orqali amallab yo'lni qilganda, lekin bu yerda tayyor green card bilan borganlar, bu hech kim mana qilishmas, past nazar bilan qarash yoki noto'g'ri qilishmas, shu taksida yoki qora ishlarda boshqalarga qarab shunaqa qilib yurishdi. O'shalarga men harakat qilsa bo'ladi-da. Shunda kecha hamma ham ko'rgan bo'lsa kerak, YouTube'da ko'rdimmi, bir kanalda ko'rib qoldim. Xullas bitta o'zbek Amerikaga borgan, truck haydovotdi. Xullas ana kantonaga tushuntiryapti, 3-chi kursga tusha olmaganligini. Bir kulgingiz keladi, bir yig'lagingiz keladi-da bu holatni ko'rib, to'g'risi. Yo, o'zi u odam prikol uchun qildi. Yaxshi bilar ekanlar. Atletdan prikol uchun kelgan videolar ham chiqdi o'zlari hazil xuzur aytdi-da. Lekin ko'pchilik shunaqa. Men o'tda bilaman, masalan, uchun Uberda nima qilishadi, o'zishga harakat bo'lmaydi. Har doim Uberda yoki truck haydab boshqa qilib. Lekin yo, truckchilik gapirmoqchimas men. Eng ko'p pulni do'st. Truckchilik aytadigan. Zar. Xo'p, endi mana shu mavzuni yopib qo'ysak, birinchi yo'l green card, bunga ishonish kerak emas, topshirish kerak. Birinchi yo'l. Ikkinchi yo'l bu ko'proq abituriyentlarga tegishli. Top demaylik, universitetlarga kirish uchun IELTS va SAT dan 1400 atrofida plus olsa, katta imkoniyat beradi. Birinchi bu ham bitta yo'l, ya'ni bu abituriyentlar, ya'ni 17-18 yoshlar uchun desak, yana bir yo'l masterga topshirish, bunda o'sha GRE, GMAT yoki shunga o'xshagan imtihonlar orqali va keyingi yo'l esa ana H1B vizasi deymiz, ya'ni o'sha Amerikadagi ish korxonalarga bizani yetarli mutaxassis ekanligimizni isbotlash. Yana qanaqa yo'llar bor? Boy qanaqaga qaytdik, hozir master'sga o'qish ketdik-ku. U ham borgandan keyin, o'sha master'sni bitirganingizdan keyin sizga 1 yil ishlash ruxsat beradi. OPT degan narsa bor, o'shani beradi, как meni institut bitiruvchilarga. O'sha 1 yil ichida, uning uchun siz master's o'qiyotganingizda ishga kirishga uchun tayyor bo'lishingiz kerak. Keyin kompaniyalardan institut o'sha suhbatdan o'tolgan darajada. Keyin 1 yil ichida o'zingizni zo'r ko'rsatishingiz kerak. Birinchi siz kichkina kompaniyaga ham kirishingiz kerak emas. Katta kompaniyaga kirishingiz kerak, masalan, uchun Google, Amazonlarga odamlar kiradi, chunki 1 yildan keyin siz ular qolib qolsa o'ziga bo'ldi. Google o'zi sizni polniy hamma narsani уже tekir qilib beradi. Dokumentingizni ham bo'ldi, sen qolasan, green card'ingni ham qilib beramiz, H1B vizangni ham hammasini deydi. Biroz o'qishga borgandan keyin ham faqat o'qish emas, shunaqangi tayyorlanish kerakki, Google'ga kira olgan darajada. Bu yerda qolishga isbotlash kerak. Shunaqa. Men qolaman, ishlayman, zo'r kadr bo'laman deb. Yaxshi, zo'r. Endi tasavvur qilaylik, borib oldik. Baribir moliyaviy masalalar juda ham muhim. Bu yerda qolishga, viza ham olishga muvaffaq bo'ldik. Aynan IT sohada software injenerlardan tashqari, software injenerlar bilamiz, qancha oyliklar olishini ham taxminan bilamiz. Ya'ni IT atrofida nima kasblar bor va bu kasblar qanchalik darajada o'sib bormoqda? Rostini aytaman, buncha xabarim yo'q. Endi IT-ni ichidagi netish mumkin, masalan, software injenerdan tashqari QA testerlarga juda talab katta. Hali bizada shuni yo'lga uncha qo'yishmabdi. Masalan, o'qitilayotganini ham ko'rmadim. Biz boshlayapmiz yaqinda. Qilish kerak, chunki outsourcing ham ish juda ko'p. Mana QA testerlarda. Keyin o'tdi BA bor, business analyst. Yaxshi bo'lishi narsa, masalan, hamma ham kod yozgisi kelmaydi. Hamma ham sabri chidamaydi boshqa. Masalan, kimdir gapga ustami, zo'rmi? Unga BA zo'r bo'ladi. BA kim? Business analyst. Klient bilan dasturchilarning o'rtasida turadigan odam. Endi u katta kompaniyalarda bo'ladi, o'sha klientlardan
Endi klient kim bo'lishi mumkin? Kompaniyaning katta stakeholderlari. Ular bilan o'tirib, ulardan requirement oladi, masalan, qanaqa qilish kerak, keyin dastur tushunadigan qilib yozib, bizga beradi. Keyin bo'ldi, nima qilish kerak ekan, keyin proyektni kapasitani kontrol qiladi. Endi u uchun ham baribir biznes skill'lar kerak-da u uchun. Gaplashish kerak-da, bo'ldi. Uncha biznesmen bo'lishi shart emas. Biznes analist deganda biznes ya menejer skill'lar kerak baribir. Shunaqa, muomala kattalar bilan gaplashib, keyin bo'ldi, meetinglarni olib borish kerak, ko'pchilikni qo'l ostida o'sha ham leadership skill'lar bo'lishi kerak. Bu ham IT. Keyin o'tib project manager bo'ladi. O'sha imini projektda o'tirib, keyin scrum master degani bor. Amerikada shunaqaki, bitta komandada 12 talab odamdi o'zim hozirgi jamoam. Turli xil positionlar. Ish qiladigan 3 kishi faqat. Qolgani bittasi task bo'lishib turadi, bittasi qilingan ishlarni tepadagiga report qilib turadi, bittasi tepadan olib bizga naqib qilib turadi. Qiladigan ishni 3 kishi qilamiz faqat-da. Imini software engineer, ana rasmda ham bor-ku. 10 ta tepada turadi, bittasi yer qazib o'tgan. Ha, zo'r, ajoyib. Xo'p, mana yo'lni belgilab oldik. Endi yo'lni boshlayotganda nimalar kerak? Ya'ni fundamental bilimlarga men har doim to'xtayman. Nima qanaqa fundamental bilimlar zarur? Imini ishga kirish uchun. Da, ishni, ya'ni o'qish uchun ham deylik, o'qish uchun, ya'ni software engineerlikda yoki IT sohaga kirish uchun, mana bu narsalar bilmasang kirmagin degan yoki shularni o'rganib keyin kirgin degan bir aniq bir maslahat. Tushunarli. Endi tajribadan kelib chiqib, bu mash to'g'ri degan narsa yo'q. Siz o'zingizni optizdan. Juda ko'pchilik so'raydiki, matematika kerakmi yoki mana bu kerakmi deb, qat uzr so'rashadiki, o'rganmaslikda o'sha narsa. Fatva olmoqchi bo'lishdi. Qo'pol ketganda shunaqada, shu o'qimasam-da, hammasini o'qib yurish kerak, nima soha bo'lsa ham. Matematikani qancha yaxshi bilsa, keyin shuncha oson bo'ladi. Mana boya sizga aytdim, men ham har doim aytaman, aniq kuchli programmist emasman deb o'zim. Chunki bizda ani high level'dan boshlaganmanda, HTML, CSS, JavaScript, shu React'larni o'rganib, ishga kirib olish uchun. U pastdan boshlash uchun algoritmlarni, data structure, C++, ani C'larni o'rganib, ko'tarilsa, u boshqa level-da. Endi tepaga chiqib olish, keyin odam pastga tushgisi kelmaydi o'zi, ishlayapman, ishim bor, boshqa yo'q deydi. Asosini bilish qiyin bo'ladi. Ha, o'sha matematikani yaxshi bilish kerak. Masalan, chetdagi masalalar tushganda, o'sha Google'da hozir Google'lardan o'rganib, hamma kompaniya shunaqa birinchi masala yuboradi sizga. HackerRank, LeetCo, o'sha bir nechta platformalarni mashina yechkinda yubordingiz. Bu qiyin masalani yechish. Masalan, ko'rasiz-da, shturmatda chumolish uchun hozir shturmatda o'qiyman deb uni. Men qog'oz yozib bera olmayman, JavaScript bilan qilib beraman, uni hozir deyapman-da. Chunki menda uni bilim yetarli emas. Lekin o'shani haqiqatda institutdan o'qib boshqa qilib chiqqanda uni bitta deb tashlashadi, chunki uni o'rganishgan. O'sha algoritmlarni boshqalandi. Prosta qochmanglar, ustozinglar nimani o'rgansa, o'rganveringlar-da, ana yo'q shart emas ekan, YouTube'da bu bunaqada deb bitta odam aytganini qilish kerak bo'ldi. Bu YouTube'ga chiqib olib ko'pchilik ham o'zim ham masalan kanalda gapiraman, axli gaplarni odam yig'ish. 3 oyda bundan qo'rasizlar, 4 oyda bundan qo'rasizlar deb bitta odam aytganini qilish kerak. Boyagi gapingiz menga juda ham ma'qul bo'ldi. Ana HTML, CSS yoki 1-2 oy o'rgangandan keyin ish qidiradi. Hozir mana kimdir yozib chiqibdi, ustoz shogird kanalini ko'ryapmiz. Juda katta qismi ish so'rab murojaat qilyapti. Biz mana shunaqa zo'r bolalar bo'lsa, ishga joylashtirib qo'yish umuman muammo emas deb bilaman hozirgi holatda. Ya'ni 3 oy o'rganib turib, ish izlash qanchalik to'g'ri? Agar noto'g'ri bo'lsa, nima uchun noto'g'riligini aniq bir qattiqroq gapirib tushuntirsangiz. Endi bu sharoitdan kelib chiqib, masalan, Amerikada men o'quvchilarim 3 oy, 4 oydan keyin ishga qidirishadi u. Sababiki, Amerikaning sharoitida faqat minimum bilimlar bor-da, o'shalarni bilib, suhbatdan o'tsangiz, sizni ishga o'rishadi. Chunki Amerikada yetarli emas-da. Mana kecha eshitdim, aslida pandemiyadan keyin 1.5 millionta hozir nujda bor, lekin dasturchi yo'q. Uzoq statistika. Imindan shunaqaga. O'zbekiston sharoitida bu narsa uncha yetarli emas. Shunaqa. Chunki 3 oyda, masalan, shu narsani ulgurib ham bo'lmaydi-da unaqa. Men o'tda Amerikada o'quvchilarim bilan u bosa-bos, kerak bo'lsa ishingdan bo'shagin deb faqat shuni qilgin deyman-da. Ularga men bir dunyo mentorlik bo'laman, ikki mavlik ko'rsataman hammasini. Ishxonada qanaqa ishlanadi, project manager qanaqa, meetinglar qanaqa bo'ladi, masalan, kodlarni ko'rsatib boshqa qilib, u bola o'zi tayyor bo'lib chiqadi-da. Bizda hali unaqa narsa katta proyektlarni boshqalarga ko'rsatishga ham yo'q-da, hali source code bekitilgan boshqa bo'ladi. O'sha boyi gap, sirozu manzilga sakrashga harakat qilish kerak emas. O'sha yo'lga kirish kerak, sekin men ko'p qaytaraman bu gap. Ketish kerak yo'l, u hali hech kim manzilga yetib bo'lgan emas. 3 oy, 4 oydan keyin misol uchun, menga yetishyapti, ana kuni Ilhaqga borganimda ishga olishmayapti, 10 ta joyga borsam qabul qilishmayapti. Xo'p, senga o'xshagan 10 tasi keladi menga. Nima menga seni ishga olishing kerak deb savol berdim. Shunaqa. Javob bera olmayapti.
Nima ustun joyim bor? Bittasi chiqdi. Bilyan, yoki protodurli, yoki koral so'rayam kerak. Mana men aytaman ustun joyim. Nima ustun joyim bor desam, kechalar dars qilib chiqaman bo'lsam, menga qiziq emas dars qilishing shartda. Menga natijani ko'rsat, qilgan ishingni ko'rsat. Aytish mumkin, kechalar uxlamayman, dars qilaman, ana qilaman. So what? Do I care, de? Natijani ko'rsat. Nima o'sha tekin kurslar bor, MIT'lar, o'shani ko'p etaman. O'qi, 2-3 tasini bitir, sertifikatni olib, ko'rsatib, qilgan ishlarini qilsin. Endi uje urivini oshadi, ana 10 tasdan barani keyin seni ishga oladi deganda. Average bo'lib hamma bilan barobar bo'lib borsa, xafa ham bo'lish kerak emas. To'g'rimiz. Chunki isbotlab bera olmaydi boshqalardan ustun joyini. Ana to'g'ri. Average bo'lib qolib ketish kerak emas-da? To'g'ri aytasiz. Men Saidbek, siz mana o'zingiz ham universitetlarda o'qigansiz, USda. Men shu savolga javob, sizning javobingiz qiziq. Qaysi yo'l to'g'ri? Birinchi yo'l top universitetlarga kirib, top universitetlarni bitirib, shu davomida software injener bo'lib ishga joylashish kerakmi? Yoki ikkinchi yo'l 18-20 yoshda universitet bitirib, ozroq experience olib, 21-22 yoshgacha bir senior, middle plus seniorga yaqinlashtirib, keyin universitet o'qish kerak. Endi bu savolga hamma o'zidan sharoitdan kelib chiqib to'g'ri degan ma'qul. Agar menda imkoniyat bo'lganda, men institutga o'qigan bo'lardim. Aha. Nima uchun? Sababi institutda baribircha sizga noldan o'rgatishadi hamma narsani. Aha. O'sha seni ham, boshqasini ham sizni noldan ko'tarib, keyin joy esimda bor, masalani yechib o'tirardik-da, shu 3 semestr o'qigan bo'lsam, qiyin bo'lgan narsa. To'g'ri, hozirgi sharoitda mana Amerikada ham bu narsa juda katta reklamalar ketadi, bootcamplarniki. 4 yil o'qib, menimcha ish topa olmay yurasanmi yoki bizani 16 haftalik bootcampimizda o'qib, yiliga 120 ming ishga kirasanmi deb anaqalar ko'p. To'g'ri, balki bootcamplar zo'r bo'lishi mumkin. Menga ham so'rashadi, "Nisga kiraymi yoki o'quv markaziga boraymi yoki self study qilib o'zim o'qiyman?" deb. Hammasi odam o'zidan kelib chiqadi. Masalan, agar institut o'qishga sharoit bo'lsa, hech kim misol uchun endi sharoit har xil oilaviy ishlar pul top degan tepada narsa bo'lmasa, katta mas'uliyat bo'lsa, sharoit bo'lsa, institutga kirgan yaxshi. Kirib, o'sha hamma networking ham zo'r bo'ladi, o'tda hamma ba'zi bilimlarni olib, sekin ko'tarilib. Endi faqat institut o'zi ham yetarli emas. Baribir institutda o'qib turib ham ko'p chetdan narsalar o'rganish kerak bo'ladi. Chunki institutning o'zidan baribir hamma 100% bilim olib keta olmaysiz-da. Shu YouTube'lardan, Udemy platformalardan o'rganish kerak. Lekin yo'q, men hamma ham to'liq institutda o'qolmaydi baribir. Agar to'liq institutda o'qolmaydigan bo'lsa, shunaqa qisqaroq bootcamplarga kelib, shu 6 oy, 8 oy, 9 oy ichida polni yotib olib o'rganib, yaxshilab. Keyin sochin sekin ishga kirib, karyerani ham boshlab ketsa bo'ladi. Bu ham bo'lmasa, keyin agar men tepamda hech kim turish shart emas, dangasa emasman, o'zim ana qilaman desa, self study ham endi u oxirgi variant. U 1%dan kam bo'lsa kerak menimcha. Tepamda hech kim, ko'pchilik tepasida turib, darsingni qildi, masalan, qilmaydi hech kim. Tep turmasa ishlamaydi baribir. Shunaqa. Men sizni savol, javoblaringizni bir qisqacha bir summarize qiladigan bo'lsam, men aytamanki, bir top 1000 talik kiradigan universitetga kirsang, birinchi o'sha yo'ldan boshlagin deyman. Chunki u yerda baribir o'sha davr uchun networking juda ham muhim, juda ham muhim. Agar yo o'rtacha universitet kerak bo'lsa, men har doim aytaman, O'zbekistonda o'zimiz milliy universitetlar, ya'ni milliy degan natsional universitetlarda vaqtdan boshqa narsa isrof. Isrof deyman-da. Unday yo'ldan ko'ra bu tomonda experience olish ko'proq narsa beradi. To'g'ri. Lekin men yo'qlayman. 11 bu gapim bir 16, 17, 18 yoshli bolalarga ingliz tilidan 6.5-7 plus olinglar. SAT-dan 1400 olinglar. Scholarshiplar to'lib yotibdi. O'sha tomonga ketsalaring ko'proq narsa yutasizlar. Agar bu ham bitta yo'lda. Bu ham bitta yo'l. Shuning uchun har doim ham masalan boya zo'r gap aytdilar, maqsad uzoqroq qo'yinglar. Birorta narsa tezroq erishaman deb turib, keyin bir yaqin 5-10 yillikda kichkina narsaga erishgandan ko'ra maqsad sal qiyinroq qo'yib turib, uzoqroq muddatda kattaroq narsaga erishish foydaliroq. Boya tepada gaplashganimizda Saidbek, mana siz o'zingiz ham bu g'oyalaringiz bilan bo'lishdingiz. Mana viza olish juda ham katta muammo. Bizani IT sferada esa remote job juda ko'p. Istagan dunyoning istagan joyida internet bo'lsa ishlash mumkin. Mana O'zbekistonda ham bu juda ham bir yaxshi tendensiya. Mana bizning yigitlarimiz Exdelda, IPAMda yoki boshqa joylarda ham remote ishlashyapti uydan turib. Mana shunaqa holatlar bo'lsa, mana
umuman US dan yoki Yevropadan remote job topishda bir yo'llanishlari haqida ham bir aytib o'tsangiz. Da hozir uje remote ga hamma berilyapti. Masalan Facebook katta kompaniyalar ham xolasanki, olasan 100% uydan ishlayverdi ishlayapti. Endi remote ga nechun US da IT tadbirkorlar ko'payish kerakdi. Aha. Chunki nimagaki bizda hozir bu yerdan endi mavzu freelancerlik qilmaganman. Remote bo'lsa ham menda dokumentim bo'lganligi uchun hozir bu yerda kontraktor ishlayveraman. Ha. Lekin agar bizga ham xudo xolasa kuchli zo'r dasturchilar chiqib, o'sha bozorda portfoliosini ko'rsatib, sekin chiqishni boshlasa, ola oladi. Mana hozir bizda nima edi? Remote desa hamma toptalga kir, Upwork'ga kir deydi, bo'ldi-da. Endi bu toptalga kir degani bu juda ham katta natija, juda ham qiyin. Qiyin toptalga kirish. Mana kecha men Zafarbek aka bilan gaplashdim. U odam uje 5-6 yildan beri toptal Upwork'da proyekt yurgan odam ekan. Xo'sh, ular kelsa batafsil tushuntirib beradi. Kelarlar xudo xolasa. O'sha katta multimilliardli kompaniyalar borib, o'sha maktabga boradi, test o'tkazadi. Testdan baland baho olganlarni o'zini maktabiga oladi-da, bo'ldi. Ona til adabiyotlarni kamroq o'tadi, mana bu shonsizlarni faqat IT ishi, matematikani boshqan yoshligidan boshlab uje katta bo'lgandan keyin uje zo'r kadrga yetishadi-da u. Kerak bo'lsa keyin H1B viza berib Amerika yama borishi mumkin, chunki H1B larga nisbatan kamroq oylik beradi. Maqsad chunki birinchi galda bizani bozor tayyor bo'lish kerak. Masalan, hali O'zbekiston deganda IT hech kim ko'z oldiga kelmaydi. Xo'sh, Hindiston esa bo'ldi, demak, Amerikada istagan kompaniyaga kirsangiz, kamida 50% hindli bo'ladi komandada. Juda ko'p holatda shunaqa. Keling, mana shuni solishtiraylik. Bizning bolalar ham ulardan kam emas deb tepada aytdingiz. Bir intellektni solishtiraylik. Bizning bolalar nima uchun ustun? Birinchi galda bilasiz. Bu millatchilik emas. Masalan, uchun albatta hech kim taqvoda faqat ustun bo'lishi mumkin ikkinchi odamdan, lekin bizda o'zbeklarda masalan, uchun farosat jihatdan, ilm jihatdan va ko'p narsalardan biz hindlardan ustunmiz deb ayta olaman bemalol. Bizda ko'radigan masalan, uchun eshitayotgan hindlar balki 10% dirdi. O'sha topovi chiqib, o'sha programma yurganlari ko'p va bu Hindistonni ko'ramiz videolarni, boshqalarni. Aytaman, millatchilik emas, hamma zo'r anaqa, lekin biz ulardan zo'r bo'la olamiz. Agar biz o'sha ular o'rayotgan bilimni o'zimizga o'rgatib, IT da zo'r berilib, ana qiladigan bo'lsak, biz bemalol hindlardan o'tib keta olamiz-da. Hozir mana ko'pchilik harakat qilyapti. Mana masalan, IPAM mobkirishiga menimcha Darxon bey sababchi bo'lgan, to'g'rimi? Xabarim. Historiyasini eshitdim, u birinchi kirgan, keyin boshqa o'zbeklarni tortgan, keyin o'zbeklar kuchli ekan deb, keyin ular kirib keldi deb yoqqa. Lekin IPAMda O'zbekistonning anaqasi ambitsiyasi juda katta. Shunaqa. Juda katta. Bu xursand qiladi odamni. Shuning uchun qo'ldan kelgancha kimdir borib aytish kerak-da, ko'rsatish kerak o'zbeklarni ularga. Mana men hozir bilaman, Inxani bitirgan bolalar, masalan, 4000-5000 dollarga remote turib Amerikaga ishlashyapti. Bu qanaqa bo'lgan? Xuddi o'sha Toptaldan bitta bola kirgan kompaniyaga, "Sen kuchli ekansan, o'zbeklar zo'rmi? O'rtoqlaring bormi?" degan, buni chaqirgan, 4-5 ta o'rtog'ini chaqirgan Inxa deylandi. Hammasi 4000-5000 ga ishlashyapti remote. Bu mana real narsa, o'zimni tanishim, bu kimdan rishkan emas. Sababiki bitta o'zbek kirsa, u tortadi, keyin yana o'rtog'ing bormi, yana o'rtog'ing bormi deb torturadi. Ha, Toptalda ham bir 10 dan oshiq hammancha. Ko'p. Ko'p, undan ham ko'p. Shunga yaqin bo'lish kerak. Masalan, Toptalda lekin o'zingiz ishlashingiz kerak. Ha. Masalan, Toptalda olib boshqa odamga bera olmaysiz. Unda. Lekin Toptalda qanaqa ishlab turib, kompaniyalar keyin o'zini ham pastani o'ziga ish chiqib oladi-da, Toptalni chiqarib tashlaydi-da, ular keyin o'zining ishlagan shunaqa qilib olishgan bo'ladi. Shunaqalar ko'payish kerak deb bizda. Masalan, men ham hozir endi bo'lganda e'lon qilamiz, Amerikada shunaqa sizlar harakat qilyapmiz. Shunda o'tdigi o'sha kerak bo'lsa million dollarlik proyektlarni olib O'zbekistonga chiqarish. Chunki hindlardan ortmayapti-da bu. O'sha consulting kompaniyalar hammasi hindlarniki. Lekin agar biz hozir chiqib O'zbekistonni tanitmasak, hech kim qatta O'zbekistonni qidirmaydi. Ukraina, Belarus, Hindiston, Xitoydan qaraydi, O'zbekistonni hech kim qidirmaydi, bilmaydi bizani. Sekin shuni bildirish kerak. Saidbek, men siz bilan mana birinchi marta ko'proq suhbatlashib o'tiribman, lekin ochiqman, o'zim mazza qilyapman. O'zim uchun ham, talabalar uchun ham, bu talabalar uchun ham menga qiziq bo'yaptimi? Ha. Endi mana shularni bir summarize qilsak, umumiy. Birinchi xulosa, demak, o'zbeklar o'zini reputatsiyasini ko'tarish kerak ekan, aynan tek sohada. Keyin intellektlarni qayta bir sayqallashimiz kerak. Bizda rostana men bitta narsa xafa bo'lib ketaman. Avvallari mana biz 2005-2008-yilda o'qiyotgan paytimizda kuchli matematiklar ko'p bo'lardi. Matematik. U payt ingliz tilini biladiganlar kam sonli bo'lardi. Ingliz tilini biladiganlar bitta ikkitasini IELTS dan oldi desa, vau bo'ladi. Bir bitta tumanning ichida bitta yoki ikkita bo'ladi. Hozir bitta mahallaning ichidan ham chiqadi, to'g'rimi? Lekin mana bitta narsa xafa qiladi. Matematika salohiyatimiz tushib ketyapti deb o'ylayman.
va bu meni xavotirga soladi. Menga o'xshaganlar aytdi, matematika kerak emas yuradiganlar. Da, da, da. Da, da. Ya bitta narsani tushuninglar. Matematikadan shu kerak, anaqa deb. Da, bitta matematikani bitta narsani tushuninglar. Matematika qiyin zadachalar bajarish, boshqa narsalar hayotda ana qadam tashlashingiz uchun kerak bo'lmas. Lekin bilasizmi, bu matematikaning ichida shunaqa biznes logiklar ishlaydiki, men o'sha paytdagi masalalar ishlaganimni hozir hayron qolaman. Qanaqa qilib ishlash mumkin bunday zadachalarni? Hozir hayron qolaman. Ikkinchi, mana birinchisi, demak, reputatsiyani ko'tarish, aynan software injenerlarimiz. Ikkinchi yo'l, tepada gaplashdik. Ana bizani O'zbekistonda ko'taradigan tadbirkorlar soni ko'p bo'lish kerak. Shunaqa. Mana Bobur akaning haqida gaplashdik. Masalan, o'sha Zafar aka ham loyihalar qilyapsiz. I men bu yerda bitta saytbekka aytdim. Bu narsa bir majburiyatga aylanib shuni ham aytib qo'yaman. Katta yangilik desalar ham bo'ladi. Xudo xolasa, yaqin bir yillik ichida o'zim ham top MBA'larga topshirmoqchiman. Bu nima beradi? Top MBA'lar deganda men xohlardim kamida MIT yoki kamida Stanfordda o'qishdi. MBA'da. Yaxshi, 1 yil, 2 yil. Bu degani nimani uchun o'qilyapti? Bu o'sha yerga 2 yil tashlab kelsangiz, bu yerdagi tadbirkorlik faoliyatimiz vaqtinchalik sekinlashishi ham mumkin. Lekin boya Saidbek aytgandek, uzoq muddatli yutuqlar uchun ketilyapti. Bu degani katta networking. U yerdagi alumnilari dunyoning top kompaniyalarining top menejerlari hisoblanadi. O'sha top menejerlardan oralig'idagi networking bizani o'zimiz intellektlarni ertaga human capitalni katta summaga sotishni bildiradi. Bizani mana boya gaplashdik, hammani mana tadbirkorlik men ko'pchilik sanayman, hammani maqsadi bitta maqsadki shu ummat ko'tarilishiga sababchi bo'lish. Bularga hammani missiyasi bir xil. Men ham shu ishni qilyapman, Temurbek ham shu ishni qilyapti, Umid aka ham shu ishni qilyapti, yana Jahongir ham shuni ishni qilyapti. Hammani maqsadi shu millat ko'tarilsa-ki, hech kim bir qo'poroq so'zku mardikor bo'lmasin. Lekin bitta narsani top tushuninglar, qarz ikki qo'ldan chiqadi. Bu ilm, bu o'qatmaski, men bersang ye deydigan narsa emas. Bu ilm sayqallanib odam o'zini o'zi sayqallamasa befoyda. Mana Mahmud Eldor o'tiribdi. Eldor oddiy rassomchilik institutini kollejda bitirgan. O'zini o'zi sayqallab hozir zo'r grafik dizayn. Bitta misolda bunga misol. Shuning uchun hammaga mana bir qattiq tavsiyamki, ilmsiz boshqa yo'l yo'q top ko'tarilishga va oson kelgani oson ketadi. U anaqa nima deydi, hayot ko'rsatayotgan holat. Yana nima xulosalar qilsak bo'ladi mana shu, demak, bu shu boyaga ta'limda 3 oylik maqsad qo'yish kerak emas, 6 oylik emas. Odam o'zidan boshlab sekin o'sha hamma tipitini kerakini o'rganib, o'sha reputatsiyasini ko'tarib borsa bo'ladi. Odamlar eplagan ishni odam qiladi, deb bari. Sochin chetdan proyekt ham olish mumkin, uchun haqiqatda o'sha kuchli bo'lish kerak. O'sha ilm baribir. Negizida baribir bir narsa bilan bo'lish mumkin, o'sha odam baribir uzun uzoq qattiq ishlash kerak, to'xtash kerak emas hech qachon. Da. Mana siz ikkita tomonda ham, O'zbekistonda ham, Amerikani ham bir ekosistemasini ko'rgan inson sifatida aytishingiz kerak. Aytishingiz mumkinki, nima qilsak davlat tomonidan bizga qanaqa ko'maklar kerak va nimalar qilib bersa davlat tomonidan biza yana ham o'sardik. Siz mana aniq takliflaringiz edi-ku, hozir prezidentga taklif sifatida yuboramiz. Yo, endi prostacha davlat aralashmasa bo'ldi deydik. To'g'ri shunaqa. Aralash kerak emas. Sochi Amerikada ham aralashmaydi. Prosta nalogini vaqtida to'lib bo'ldi. Uy o'zi qilib tashlaydi, anti kompaniya. Lazaga zo'r gap aytganlar-ku. Demak, Google bor Amerikada, chunki IT vazirligi bor. Kompaniyalar o'zim sochim yangi mana startapchilar chiqyapti, boshqa chiqyapti. Agar o'sha PayPalni ochib bersa, dollarni bemalol yechib oladigan qilsa, ortiqcha bosh og'ri Husan aka aytuvmidilar, YouTube pulini borib, men faktor ichamiz-ku, borib YouTube bilan kontrakt qilib ketdi. Shunaqa. Come on, YouTube hozir kontrakt qiladi biz bilan, de. Da, o'zi chiqib ham ketdi o'sha. Da. Shu narsalarni yengil qilib berish kerak. Shu freelancer, ya hozir yaxshi freelancerlik anaqa olib tashlanibdi, nalog, men bilmasdim bu narsani. Chet eldan dollar tushsa, ishli freelancerlik bo'lsa, nalog to'lamas ekan. Men sharoitlarni qilib bersa bo'ldi. Ana ortiqcha bosh og'risi, shu odam bemalol proyektni olsin, puli tushsin, pulini bexijolat yechib olsin, mayli solig'ini ham to'lasin, ozgina bo'lsa aralashish kerak emas bo'ldi. U yosh bolalarni ko'raman, endi yosh bolalar degan endi chiqayotganda
yorib tashlashadi, beqo'pol qaytgan ularga sharoit qilib bersa, mana. Biroz xalaq qilish kerak emas, bo'ldi. Da. Keling, endi yana bitta mavzuni ko'taraylik. Tadbirlarda bir mindsetini o'zgartirish nuqtai nazaridan. Ko'pchilik bolalar, men buni bunaqa muvaffaqiyat erishib bo'lmaydi emas, bo'ladi deb bilaman. Ko'pchilik yoshlar IT'da bir 3 oy, 6 oy yoki 1 yil o'rgangandan keyin o'zining startapini boshlash xohlashadi. Bu ham muvaffaqiyatga erishish mumkin desa, ha, mumkin. Foizi qancha desa, bilmayman, juda kam bo'lsa kerak deyman. Qachon startapni yoki qachon o'zini bir loyihasini boshlash kerak? Va o'zingiz qachon boshlagansiz? Endi men o'zimda startap bunaqa yo'q. Bizda yana kompaniya bor, biz kompaniya orqali shu konsultantlarni tayyorlab katta kompaniyalarga ishga joylaymiz. Endi mana hozir proyekt olish ustida ishlayapmiz Amerikaning hukumati bilan. Endi startap qachon? Buni eng zo'ri Botir akaning bitta faktida chiqishlari bor. O'shanda men o'rganganlarim aytdi, chunki startapda o'zimni tajribam yo'q-da, unaqa, lekin IT jihatdan keladigan bo'lsak, bozor tayyor bo'lish kerak-da, birinchi galda. Amerikada ham juda ko'p startapni chiqadi, ana qiladi, hali bozor bo'lmaydi. Men aytmoqchi bo'lganim, bu bozor tayyor bo'lishi, ideyani qanchalik to'g'ri, noto'g'rilarga bu keyingi faktor. Ikkinchi faktor. Men qachon shu narsaga tayyor bo'ladi degan savol beryapman. Ya'ni qachon tayyor bo'lish mumkin degan bu narsa. Bu ham odam hammada haq. Bu abstrakt tushuncha. Ha. Masalan, so, kimdir bor, ideyasi bor, bitta o'rganib oldim, bo'ldi, shuni qilaman deb borib, shu pitching qiladi, bo'ldi, davay deydi, boshlab ketadi. Odam o'ziga bor narsa-da. Masalan, oddiy, to'g'ri, katta misol. Mark Zuckerberg ham instant turib, o'zi bitirmasdan, o'zi boshlagan, ko'tarib olgan. Endi bu siz hozir dunyodagi kam sonli narsani aytyapsiz. Obishni holatda bizani o'rtacha intellektdagi inson haqida gapiryapman. Odam o'ziga bog'liq. Aniq ma'noda bancha ayta olmasam kerak. Lekin qancha masalan hammasi individual, to'g'ri aytyapsiz. Lekin men umumiy o'zimni xulosam qanaqaki, umumiy xulosa qanaqaki, menimcha kamida 3 yil experience kerak. Kamida 3 yil experience kerak. Bu nima uchun? Bu xatolarni kamaytirish uchun. Bitta narsani o'ylash kerak, tadbirkor sifatida meni bir kichroq tajriba sifatida ayta olamanki, bu tadbirkorlikda ana yuzda ko'rib turgan aspekt tepasini ko'rasizda, bu odam mazza qilib yashayapti deb o'ylaysiz-da, bu shuncha pul topyapti, shuncha nima deydi, harakat anaqa bir ko'rasizda, orqasidagi og'riqni, qiyinchilikni, natijani ko'ra, orqasidagi og'riqni, qiyinchilikni hech kimga qiziq emas, ko'rinmaydi ham. Shuning uchun birinchi o'zingizga o'zingiz savol berishingiz kerak. Men nima qilmoqchiman? Men baxtli yashamoqchimanmi yoki o'zimni o'zim qiynamoqchimanmi deydi. Degan savol berish kerak. Bir xil odam mana lazaga shunaqa qiladi. Lazaga masalan o'zlari masalan yillik adashmasam 150 ming oylik olsalar kerak. Agar undan ko'p bo'lmasa-ga. Oddiy o'sha top kompaniyalarda ishlash kerak. Unda mas'uliyat yo'q, yelkada bir anaqa risklar juda ham kam. Tadbirkorlikda risk, bu tadbirkorlik deganda birinchi so'z muvaffaqiyat emas, risk deb ko'rish kerak. Shuning uchun xohlardim ko'pchilik tadbirkor bo'lishini, lekin bu ko'rsatkich bor yo'q 2-3% tashkil qiladi xolos. Shunaqa. Yaxshi, menda savollar juda ham ko'p. Endi sizlarga savol bersak, yaxshi bo'lardi. Yo, davom etaveradimi shunaqa ko'rinishda? Men bir gap aytsam, aylim. Albatta. Hozir juda ko'pchilik solishtirishadi-yu, masalan. Amerikada odamlar o'zi raketada samoga chiqayotganda biz hali ham bunaqa qilib yuramiz, deb. Shu narsalarni eshitganda ko'pchilikniki ruhiyat tushib ketishi mumkin. Men qayerga ham borardim, yoki boshqa deb. Endi men Amerikani ichida yurib, anaqa qilib etishim mumkinki, u yerda ham juda havosqilarli emas. Amerikada-da. To'g'ri, texnika zo'r rivojlangan, o'sha Elon Musk hamma Bill Gates anaqalar zo'r. Lekin ular o'sha siz aytganingizdek, milliontadan yoki milliarddan bitta ikkita odam-da. Shunaqa. Amerikada hozir juda ko'pchilikni dardi bizga jirkanadigan narsalarni ular siyosat darajasiga olib chiqib, hozir juda katta urush ketyapti-da, ichki siyosatda. Shu har xil naqalarni tag'rib qilib, boshqa qilib, g'ayri insoniy. Shunaqa juda ham insonga to'g'ri kelmaydigan, lekin narsani bizda ko'pchilik bilmaydi. Men Amerika ichida yurganim uchun kecha nima bo'ldi? Bizda ayniqsa shariatga kelganda hamma faqih bo'lib qoladi-yu. Ha, bu halol yoki bu harom, kecha men evs chiqqanda boshda. Men uni qo'yib o'tarmoqchi emasman. Endi bitta odam yozib chiqdi-da, mana ana Amerikada u kosmos ko'chyapti, biz hali ham shu halol harom deb anaqa yuramiz. Bu tortishadigan mavzu? Tortishadigan mavzu.
lekin u odam o'zi tushunadigan odam emas. Masalan, shunaqa. Musulmonligi qanchalik halol hukmi muhimligini-da, o'tayotgan duo qabul masalan, sanasan-da. Aytaman, to'g'ri, kosmosga uchyapti ular, zonasini chiqarishyapti. Harakat qilish kerak ularga qarab, lekin idealanmas Amerikada hamma narsa. U 100% misol uchun 0.01% o'sha bilan shug'ullanyapti, qolgan manti 50% ular o'zi ham bilmaydi, amerikaliklar ham inst o'qiydi boshlang'i, lekin fikri yo'q ko'pchiligining. Endi demak aytmoqchisizki, sizga madaniyat qanchalik to'g'ri kelishini ham hisobga oling demoqchisiz. Shunaqa. E juda ham o'zingizlarni ham naqib qo'ymanglar-da, o'sha boyiga ular kosmosga uchyapti, biz hali ham yurimiz amani shukrli ham qo'ymasin. Sizlar ko'rmagan taraflari ham ularni qo'pol qilayotgan, yeb qo'yayotgan joyi ham juda ko'p. Insta o'qiydi, mana debatlarni ko'p ko'raman. Spikerlar universitetlarga boradi, universitetga birinchi ma'ruza qiladi, keyin savol-javob qiladi. Ularni berayotgan savoli, ular hozir fakt bilan emas, feeling bilan yashashga harakat qilishyapti-da. Masalan, erkak kishi o'zini ayol kishiman deb his qildimi, bo'ldi, uni hissiyotlarini hurmat qilish kerak, shunaqa naqa qilish kerak, u mashaqaga berilib ketgan ular. Tolerantlikni ham eng cho'qqisiga yetib qoldi. Juda. Daje mana hozir en mana qama shuning uchun bizga ustunmiz ulardan xudo xolasi. Qana qilish kerak emas, lekin o'tib ketamiz bemalol. Men kamida bir 3 ta tanishimni bilaman. O'zbekistonga o'sha US dan, UK dan O'zbekistonga kelgan bitta sabab farzandlarni tarbiyasi. Hozir Amerikadan hamma qaytib kelyapti. O'zim ham keldilar hozir, yana bir tanishlar, manikali kichkinayu, no, o'tdi uje maktabga berish xavfli bo'lib qoldi hozir. Bunaqa ketishdi, xudo biladi nima bo'ladi aslidan keyin. Qo'rqasiz. Bu tarafdan ham ustunligimiz bor daxolo, musulmonchilikni ham, uni ham, buni ham olib ketadigan bo'lsak zo'r bo'ladi, xolos. Yaxshi. Xo'p, savollar bormi? Aha, beringlar savollar bo'lmasa. Assalomu alaykum Saidbek aka. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Savolim avvalo sizga rahmat. Facebookda doim 24 soat, 12 soatda javob berasiz, yozsak. Savollarga kattakon rahmat aytmoqchiman. Aytmoqchi, savollar ikkita savolim bor. Kitob kelom deb bersam bo'ladi mumkin. Birinchi savolim shunaqaki, aytdingizki, katta kompaniyalarga ishga kirganda, iloji bo'yicha Google'ga, Amazon'ga, Facebook'ga kirish kerak dedingiz. Ishga olib qolish ehtimoli kattaroq, ya'ni keyingi yil vizasini o'zi hammasini to'g'irlab beradi deyapsiz. Aytmoqchi bo'lganim, shu birinchi kattaga kirmasdan, ya'ni pastroq darajadagi firmaga, kompaniyaga kirib, o'tdi biroz muddat, masalan, 1 oy ajratilsa-da, 6 oy ishlab, 6 oydan keyin boshqa kompaniyaga naq qilsa, viza uchun qolib qolish uchun ulgurmaydimi? O'sha yerda qolib ketish ulgurmaydimi? Yo'q, buni bo'ladi. Endi o'zim bu narsa boshimdan o'tmagandi, lekin H1B bilan hamma kompaniya mayda kompaniyalar ishga olmasligi mumkin-da sizni. Chunki kichkina kompaniyalar hammasi tajribalisini qidiradi, kamida 3-4 yil bo'lsa, boshqa biz degani kichkina startap bo'lsa, boshqa bo'lsa-da, menimcha bo'lishi kerak, chunki tanishlar bor, o'shani eBay'da ishlagan akamiz. Shunaqa qilgan ekanlar, birinchi Nodir aka oddiy kompaniyada ishlab, keyin eBay'ga o'tib ketganlar-da. Unacha o'tamanu, siz birinchi o'qishga boring, bitiring, yo'q bo'lib ketadi hammasi. Yana zo'r yaxshi savol, lekin savol o'sha manzilga qanaqa qanaqa qilaman degan narsa bo'yapti-da. Siz borib olsangiz o'sha yoqqacha uje shunaqangi yo'lda bemalolki Amerika anaqa-da baribir, imkoniyatlar vatanida. Bemalol, misol uchun bu kompaniya ham unga kira olmasangiz, bunga ham bo'lib keturadi hammasi. Ilmaz aniq aytolmayman, misol uchun bo'ladi ku endi, lekin bo'ladi. Misol uchun 6 oy bundanmi keyin kompaniyaga o'tirsangiz bo'ladi. Ikkinchi savolim, o'shani silikon haqida video ishlagansiz-ku, o'sha silikonda ishlagan o'zbekistonliklar haqida men o'shani yana kecha ko'rib chiqdim. Instagramda Bek Qodirov profili bor edi, Amerikadagi akamiz edi-da, men hatto o'sha boshda siz tayyorlagan filmni ko'rganda, keyin bejistagan Instagramda ko'rdim, tanimadim uncha. Ko'zimga so'z ko'rindi, lekin video dedim-da, keyin yana kecha ko'rib chiqqanimda tanib qoldim. Kecha Discovery'ga, yana Discovery'ga kirgan ekanlar, deshmasam, yaqin bo'ldi kecha tabriklab ko'p bir kishi savollarimni Instagram orqali ham yozdim. Shu Bigistaka Silicon Valley haqida shu film qilganingizda aytdilarki, asosiy O'zbekistondagi asosiy muammolardan bittasi, IT bo'yicha asosiy muammolardan bittasi davlat kontraktlari xususiy sektorga yetib bormaydi deb Odilbek akamiz ham yozdilar, qaysidir sayt, uzr esimda yo'q. Sayt yaxshilanmayapti. Bunday holatda davlat xususiy sektorga berish kerak shu anaqa deb yozdingiz, aniq esimda. Masalan, bizda shunaqa narsaki, xususiy sektorga bersa, qanaqadir xususiy sektorga qulayliklar ham bo'ladi-da, IT kompaniyalari uchun davlat tomonidan. Amerikada masalan, davlat kontraktlari xususiy sektorga yo'naltirilganda qanaqa qulayliklari bormi, boshqa kompaniyalarga qaraganda ustun jihatlari bormi demoqchiman. Xo'shni gapirdik. Biz hozir shunday ishlayapmiz-da, shuni ustida. Lekin hamma xususiylar ham bera olmaydi, buni ololmaydi. Amerika hukumatida shunaqangi borki, sertifikat bor.
8A sertifikatı var. Onu mayda bizneslerge verdik. Like small business administration. SBA deyildi. Onu alış juda qiyin. Onun için kamida 2-3 yıl vaqt ketadi. Sizin sizi biznesinizi tekshiradi. Ta ki ochganingizdan boshlab hozirgacha qanaqa xarajat qilgansiz biznesga qatta bo'lgansiz hammasini tekshiradi. Va hammasini o'tganingizdan keyin o'sha sertifikatni bergandan keyin siz uje hukumatdan proyekt ola olasiz. Biz o'sha narsani oldik. Endi hozir xolis harakatdamiz. Emailni kelib turadi bizga. Bir marta bizga kak spiskasiga tushganmiz-da o'sha nima qilish waiting list. Kak tender bo'ladi, haqqoniy tender bo'ladi. O'sha proposal yozish kerak bo'ladi. Nima ishlar qilganmiz o'sha paytgacha, nimaga bizani olish kerak, qancha narxga qilib beramiz. Bir narsaga keladi proyekt kerak deb. Yoki qaysidir kelganda ko'rganmi, bitta anaqa banisaga CRM sistema kerak, polniy hospitalga. Shunaqa narsalar kelib turadi. Endi uni xususiyga bergandan keyin bo'l, u xususiyning o'zini ishi. Lekin anaqa katta proyektni olgandan keyin, men o'sha government contractorlarni bilaman. Porsche Ferrari yurishadi deb Amerikada masalan, chunki juda katta pul o'tdi. Hukumatdan sochim juda katta pul olinadi. Uni u katta pulni ichida men bir dasturchiga beradigan yiliga 150 ming, 200 ming hech narsa emas bo'lib qoladi-da u. 10 tasini o'tkazib qo'ysa, ofis olib, aymatlarni berib, uje ko'taradi deb bemalol yo'qdi. Bitta proyektini qilib beradi, ikkita qilib beradi, uje ketdi bu yoqqa. O'zim tanishlar bor, ana oxirgi chiqqan Porsche'larda boshqalar yuradi-da. Noyetta o'ziga bog'liq. Hammasi haqqoniy, tenderda qatnashasiz, yutib olasiz, organizdan keyin o'sha bog' belgilanadi, polniy proyekt qilib. Shunaqalardan ishlaganman, bir ikkita oldilar o'zimni. Yana o'sha suhbat davomida shunaqa bo'ldiki, hozir kim aytgan esimda, o'sha siz olgan filmda, shu videoda aytishdiki, O'zbekistonda Amerikada yoki boshqa davlatlardagi startaplarni O'zbekistonga olib kelib, o'zi startap ikkita yo'nalish bor deyishdi. Siz ham aytdingiz, oppozitsiyalash, ya'ni to'g'ri yo'naltir oppozitsiya va tepaga o'sish, ya'ni yangicha yangi startap yaratish yoki bor startapni yana o'stirish. O'sha Azzaka. Aytmoqchi bo'lganim, sizlar ham qanaqadir fikr turg'ilmaganmi o'sha Amerikadagi bor startapni yangicha qilish emas, shuni yo'lga qo'yish. Chunki qanaqadir egalik huquqi yoki nimadir muammo kelib chiqishi mumkinmi demoqchi Amerikada. Bizda masalan olib kelishyapti, yangicha startapni O'zbekistondan naqa qorishyapti-da shu. Xohlasa bor, endi bu vaqti ham sochi hozir rejalar ko'p, hozir tepadan gaplashdik, hamma doimiy maqsad baribir shu. Amerikani pulni O'zbekistonga olib kelishda, unda pul ko'p. Dunyoda pul ko'pligini ayting, shu shu haqida. Hamma dollar, lekin O'zbekistonda bilmayman. 10 dollar yo'q. Hamma pochkalar bitta ko'tarib chiqqas. Ya xudo xolasi rejada bor, endi startaplarni Amerikadagilarni ko'pi hali O'zbekistonga to'g'ri kelmaydi. Bozor tayyor emas. Bozor tayyor emas. Men osmondagi bolalarni aytdim. Men bitta kompaniyadan ishga chiqishgan, email tozalash. Masalan, o'tda subscription based anaqalar ko'pdi. Emailga hamma yoqqa berib tashlaysiz, spam to'lib ketadi-da emaillaringiz. U startup shunaqaki pul to'laysiz, sizni u o'chirib beradi hammasidan. Bizda hali odamlar email yo'q-da ko'pchilikda. Email bo'lsa ham asosiy aloqa vositasi email emas. Shunaqa, nomiga, masalan, IELTS'da ham bir qancha IDP'da ishlagandi, ko'pchilikda email yo'q-da, kimasidir o'rtog'ini beradi, uni beradi, buni beradi. Nimaga Telegramda yozmading dedi. Telegram qulay bo'lib qoldi. Shunaqa. Xudo xolasi harakatlar bor. Assalomu alaykum Sardor aka. Tashrifingizdan xursandmiz. Mani so'rayotgan savolim, siz bu yerga o'zimizda O'zbekistonga bironta uchibni sentrmi, bir faoliyatingiz keyinchalik shaqqa olib borish niyatlar planlar bor? To'g'risini aytaman, uchib sentr ochishga harakat ko'rdim. Lekin baribir bo'ladi-yu, tadbirkorlik uncha menga emas. Balki noto'g'ridir bu narsa, men ko'proq dars berishni yaxshi ko'raman. O'zimda bildim-da, keyin shu o'tishni kimlagadir o'tirib o'rgatib. Menda uchibni sentr hozir rejada-yu, lekin men ko'proq onlayn darsga urg'u bermoqchiman. Endi onlayn dars alohida misol uchun chiqarib qo'yib yoki universitetda qattadir dars berib yuraman, lekin uchibni sentr emas, men ko'proq o'sha proyektga ketmoqchiman bu yerga. Chunki shu sohada o'sha 6 yildan beri ishlayman, kod yozishni o'zim yaxshi ko'raman, o'sha qab o'tirib ana maza qilaman, debugging xatolar chiqadi. Shularda ham bir gaplashsak bo'lar ekan. Albatta, albatta. Juda ko'pchilikda mana shu discourage bo'lib qoladi, xato bo'lganda men o'zimni misol uchun Amerikada как title'im senior developer de endi. MasterCard'da ishlayman, mana kecha bo'ldi. Hozir bu yerdan ishlayapman, ruxsat berishgan. 3 hafta men bitta ham ish qila olmadim. Ana node environment bo'ladi-yu. NPM install anaqa, o'tgan proyekt shunaqa-da. Node environmentni biz silib qo'yganmiz.
bilmayman qattan bunaqa bo'lgan. Ishxona ham yemayotganman. Uni skrivatda yordam bera olmayapti. Uje Google Stack Overflow hech narsa qolmadi. Bitta xato balki CB functionda never called. O'sha xato chiqdi. Har balo qildim. NPM bunisini ham, bunisini ham 3 hafta hech narsa qilmadi. Tushuntiraman menejerimga. Har kuni o'tib kirib update berish kerak. Buni qo'yman, buni xijolat bo'lishni boshlayman. Qanaqa bitta shuni hal qilmayapman dedi. 3 hafta bo'ldi. Oxiri nimadir qildim. Xullas NPM bilan ishlayotganda NPM RC degan papka bo'lar ekan, scripting. Nuqta bilan boshqadan git ignorega o'xshagan. Endi texnikiy bo'lsa ko'pchilik biladi bu bir. O'shani kirib bittani Irlandiyada ishlagan programmasini bor, u topdi menga. Kirib o'shani o'zgartirib edi, ishlab ketdi kecha. Keyin 3 haftalik ishimni 2 kunda tugatib qo'ydim. Bundaqa keyslar ko'p bo'ladi. Juda ko'p. Janaqa bo'lmaydi, bunaqa bo'lsa-da, xatolar boshqada. Hozir bitta case-da anaqa. Yaxshi, shunda sizga o'xshagan case. Va 2012-yilda imkon ishlayotganimda, ya'ni debugging'da xatoliklar chiqaveradi, chiqaveradi. Oxirini bo'zingizga kelib ketadi-da, har kuni xatolar chiqadigan. Shunaqa ana texnologiyani tushunadiganlar biladi. Telefon olganman, scripting number kelyapti. Ko'zimga o'qilyapti, invalid number deb o'qiyapti. Shunaqa darajada. Invalid. Shunaqa. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, mana o'zi bu programming zo'r tarbiyalaydi, xatoliklar chiqadi, xatoliklarda problem o'zi programmist eng katta skilllardan biri ham problem solving. Muammoni hal qilish kerak. Shu yerda bir savolingizdan bitta masalani ochib ketish shu yerda. Bu tepada ham aytdim, bu bizani talabalarimiz, boshqalar ham xabar bo'ladi. Xudo xolasa bir 2-3 kun ichida shunda to'liq ishlab chiqib olamiz. Biz iqtidorlarga grant ajratmoqchimiz. Endi buni grant deyish mumkinmi, mumkin emasmi bilmadim. Lekin grant qismi ham bor. Biz avval o'qitishni pul to'lamasdan o'qitib, iqtidorlarga biz sarmoya kiritamiz va ishga joylashtirish kafolatini ham bo'ynimizga olamiz. Va ishga joylashgan joydan bizga keyin o'sha joydan obratni qaytarish mumkin bo'ladi. Shu loyihani xudo xolasa uzoq bilan dushanba, seshanbalargacha chiqarsak kerak. Mana shu loyiha haqida mana chet elda ham bor bu, masalan, invest share agreement deydi, ya'ni o'sha loyihani anaqa qilish kontrakti. Keyin shu loyihalar, shu unaqa loyihalar haqida ham bir o'zingiz to'xtalib o'tsangiz. Amerikada bor-ku bunga o'xshagan code word, micro words degan anaqa bor, nima deydi? Ko'p Amerikada o'zim ham ko'rganman. Masalan, bootcamplar qimmat o'tdi. Kamida 12 ming, 17 ming dollarda, 6 haftasi, 6 oylik. Eshityapsizlar-a? 12, 17 ming dollar. Amerikada. Ya, kuzgilar milliy shikraslar deb o'tdi yiliga. Shunda. Yo, bor, lekin ular juda tanlab oladi unga. Chirtib bir nechta testdan o'tkazib, shuda ularga ham kerak emas. Ertaga 6 oy o'qitib, risk borsa, kontrakt qoladi ular bilan konkretni o'qiysan, shikrasan deb. Endi bizda ham shunaqa to'g'ri, tekin narsa yaxshi-yu, no ko'pchilik qadriga yetmaydi. Iloji bor, o'sha qattiq kontrakt qolish kerak. Bir nechta testdan o'tkazib, imina zo'rlarni olish kerak. Biz 5ta raund qilyapmiz, to o'sha biz investment ajratganimizcha. Chunki bu katta PDP uchun ham bitta katta risk. Shuning uchun imkon qadar kattaroq, nima deydi, rezultat qiladiganlar ko'proq yetib. Bu narsa lekin zo'r, chunki ko'pchilik menga ham ba'zi yozib turishadi. Shu o'qimoqchiman deyki, najoy chiqsa ham kerak, masalan, ishga kirib pulni to'lasam bo'ladimi deganlar uchun zo'r imkoniyat bo'ladi bu. Hammaga emas, no imina shunaqa sharoitni ko'tarmaydi deganlar uchun bu zo'r narsa bo'ladi. Ba, rahmat. Yana bitta savolim bor edi. Shu vaziyatdan foydalanib, yana biroz gapim bor edi. Men o'zim Samarqandlikman. Sizda video roliklaringiz ko'rib, motivatsiyalanib olib, Samarqanddan Toshkentgacha yetaylab kelgan narsa sizni motivatsiyalar. Qoyil. Shu meni dasturchilikka qiziqishim siz tufayli bo'lganda, bunday olib qarasa. Rahmat unga. Keyin ba'zida endi to'g'ri, qiyinchilik bo'ladi, chigal joy bo'ladi. 12 soatlab video rolik ko'rib, darslar qilgan vaqtlarim bo'ldi. Ba'zida tuplikka kirib qoladi odam. Chiqishga harakat qilyapmiz. Endi video roliklaringiz ko'ryapmiz. Endi yanada bir qanday desam, o'sha joylardan chiqib ketish, yo'lsa bir yanada bir turtki berayotgan bironta bir so'zlami, bironta bir o'zidan o'tgan biron nimalar bo'lsa aytib bersangiz. ITda tiqilib qolish juda ko'p bo'ladi. Mana o'zimda ham eng uje, masalan, uchun haqqat uje bo'ldi, tupikka tiqildim. Bir xil joylar bo'ladi, sheriklarga ham bora olmaysiz, uyalasiz.
sochim shuni ham hozir qilib ber deb ayta olmayman deb joylar bo'lganda saytlar bor. Sochim kiras, codementor.io video ham qilganman, o'zim ko'p juda ko'p foydalanaman o'shandan. 15 mingtaga 15, 20, 30 dollar olishadi. Nima o'sha meni kerak bo'lsa 2 hafta tiqilib qolgan narsamni o'sha 1 soatda yozib berib xalqqa berishadi. Shunda kamping bo'lanadi, bitta deb uni o'lib ju qak senior-senior-senior-larda o'tdi. Men shunda maqsad qilib turib chiqib ketaman ko'pincha. Sizning holatingizda bo'lsa, boshqalardan yordam so'rang, ko'proq anaqalardan. Xudo xolasa, ishga tushiramiz. Kak ko'p mentorlarga ham, menga ham savol juda ko'p keladi. Har kuni 10-15 talab har xil mavzuda. Gurmayman bir hammasiga javob berishga. Stack Overflow'ni o'zbekcha bayon qilishga tushiryapman. Misol uchun, levelga qarab ko'proq texnologiya so'rashadi-da. Misol uchun, har xil kompaniya har xil texnologiya so'raydi-da. I misol uchun, o'sha texnologiyalarni o'rganib topshirguncha vakansiya tugab qoladi. Men o'zim ko'p ko'rgan, kuzatgan narsam, boshqa firma yoki tashkilot IT kompaniyalarga topshiraman desa, uni dushi boshqa texnologiya. Bunaqa paytda nima qilish kerak aynan? Qaysi texnologiyani o'rganish kerak yoki umumiy jihatdan o'rganish kerakmi? Qarang. Amerikada men o'quvchilarimga nima qilaman? JavaScript frontend yaxshi o'rgataman. JavaScript bitta frameworkni, React-ni. Ano DevOps, AWS-lardan umumiy tushuncha berib ketaman, chunki ja bilish shart emas. Endi Amerika sharoitida ishga apply qilinmaydi, tavsiya qilinmaydi. Resumeingizni marketga qo'yib qo'yasiz, dice.com bor yoki LinkedIn-da, hozir LinkedIn hammada bo'lishi shart. Hozir LinkedIn-ga alohida to'xtalaman hozir. Prosta marketga chiqish kerak bo'ldi, sizni o'zligi topib olishadi. Siz apply qilsangiz, apply qiladiganlar 500 ta, 1000 ta o'tib ketib qoladi, qolib ketadi rezumingiz. Men shu paytgacha 1-2 ta ishga apply qilib ko'rganman, hech qaysidan chiqishmagan-da. Lekin rezumeimni onlayn qilib qo'ysam, kuniga 24 ta telefon bo'ladi. Shuning uchun ishga apply qilmaganda bitta sohani zo'r bilan, JavaScript, React yoki JavaScript bilan, Angular yoki Java nima bo'lsa ham, o'shanday zo'r bo'lingda bo'ldi. O'sha bilan rezumeingizni qo'yib qo'ysangiz, ular o'zi sizga chiqadi. O'zan Amerikada Farhod aka bilan gaplashganda, Sherali bilan ekan aytgandiku. Biz to'g'ri narsada, ya'ni o'sha fan kompaniyalar biz sen bizga chiqma, biz senga chiqamiz. Agar siz ularga chiqsangiz, katta ehtimol bilan reject olasiz. Shunaqa. Ekan apply qilganlar juda ko'p bo'ladi. Qolib ketib ham qo'y. U yerda robot bo'ladi. Uning uchun rezumeingiz zo'r yozilgan bo'lishi kerak. Keywordlar orqali saralab odam o'tirmaydi. Misol uchun 1000 ta bo'lsa, robotga beradi, titiq qilib turib, o'sha keywordlari tushganlarini agar rezumeingiz to'g'ri yozilmagan bo'lsa ham qolib ketadi-da uje. Lekin to'g'ri Google'dan ham chiqishadi, Amazon'dan ham o'ziga topib olishadi siz agar LinkedIn profil. Asosan hozir LinkedIn'da hamma ish topish. Yana bir so'nggi savolim, kechirasizlar. Uzr, prosta qizib deyman. Qana aka qistirasiz. Bu aynan hozirgi holatimizdan kelib chiqqan holatda, bu ko'pchilik bilishim bo'yicha junior sifatida yoki junior levelga yaqin doirada ketishayotgan o'zfortni o'tganlar, aytmoqchi bo'lganim, ingliz tilini bilsa, o'sha kerakli bo'ladigan o'sha skillda bo'ladigan bo'lsa, chet anaqasiga chet bozorga chiqish uchun junior sifatida chiqish kutiladigan ehtimol natijasi qanaqa bo'ladi? Qiyin, chunki dunyo bahorda akulalar ko'p deb baribir katta anaqalar. Lekin juniorga talaba bunaqa ko'p emas, to'g'risini aytaman, Amerikani o'zida ham qiyin junior bo'lib ishga kirish. Baribir hamma kompaniya ozgina bo'lsa ham 2 yil bo'lsa ham experience bo'lsa, tajribasi bo'lsa, hozir ertagini olib kelib ham katta proyektga qo'yib qo'ysa, dabdurasini chiqarib qo'ymasin deydi. O'sha ustida ishlab yurish kerak. Сразу ham bitirdim, o'rgandim, ish topishmasdi. Yana o'shani MIT ning kurslarini, tekin Stanford kurslarini o'rganib o'tdi, uje boshqachada. Farq aka, o'sha menga video qilib berganlar, tekin kurslarni o'rganib Amazonga kirganlar, deb o'shatdi. Farhod aka Habibullayev. Hozir endi Google ga o'tib ketdilar. Avvali Google da yig'ilishyapti o'tdi, bor, pitak olishgan Google'lar. Hozir aka ham o'tib ketdilar, hozir Farhod aka ham Google ga o'tdi, o'tdi Shasharal aka borlar. Shunaqa. Nodir aka, mana Nodir aka. Nodir aka, Shunodir aka deb shu. Bu ham o'tdilar. O'tdi o'zanaqa bor, boyiga Nodir aka to'g'ri degani ham bor. Ular 50 ta 60 ta injenerga menejerlar Google'da. Ular uje kak juda senior odamdir. Ustingizda ishlayvering. To'xtab qolmang, ish chiqmayapti boshlan. Agar talant bo'lsangiz, o'zligi topib olishadi sizni. Zo'r dasturchi bo'lsangiz. O'zi, Saidbek, mana shunaqa case'lar bilasizmi? Men software, men injenerlikdan CEO-likka borgan yo'llar. Shunaqa case'lar bo'lsa, aytib bersangiz, hamma ham tadbirkorlikni o'zi yengitdan qilmasdan kimdirdir tadbirkorligini o'sha rivojlantiradigan, ular ham million-million dollar oylik olishadi. Shunaqa.
Uning uchun va o'zim manba kesib yozmamchi deb aytmasam kerak-ku. Lekin juda ko'pchilikni bittasi Nodir Ko'rakov. Mayli, janur qotta ketmaymiz-da. Birinchi ulamoga yetib berganlarida O'zbekistondan turib uje zo'r bo'lganlar IT-ga, bu yerdan turib chet elga 5 yil ishlaganlar Amerikaning kompaniyasiga. Shundan turib topganlar o'sha ishni. Buni ham qanaqa topgan ekanlar? Rossiyskiy blog saytga C++ da maqola yozganlar-da. Просто maqolani qo'yganlar. Lekin kommentariy negativ bo'lgan o'tdi. Sen nima bizga dasturchilikka oid qo'yibsan, anaqa bo'lgan, lekin qaysidir kimdir ko'rib qolgan-da, uni keyin chiqishgan bularga. O'sha maqolani deb Amerikadan ish topganlar, remote 5 yil 6 yil ishlagan ekanlar bu yerdan turib. Keyin o'sha yo'q ketaman deganlar, menga viza qilib berdi, Amerikaga borib ishlamoqchiman deganda, ular keyin chaqirgan Amerikaga. Bu yerda keyin 1 yil ishlab, keyin sirasi Google ga o'tib ketgan ekanlar-da. Chunki unaqa zo'r kadrlarni shu topib olishadi, kerak bo'lsa hamma soha endi daje shunaqangi odamlar bor ekan, Google-larga shartini qo'yar ekan. Bor shunaqada. Ular endi katta muammoni hal qilib beradigan odamlar-da. Google aytadi, xolasang xolagan joyingdan ishla, qachon ishlasang ishla, bizga mashinasi qilib berib tursang, ular bor ekan shunaqa odamlar ham. Shu. Qo'limizdan keladi, shunaqa o'rningga chiqish zo'r bo'lishi kerak. Daho, faqat sal kattaroq, uzunroq maqsad qo'yish kerak-da, 3 oydan keyin, 6 oydan keyin emas. Bermoqchi bo'lgan savolim shuki, insonni dasturchilikda bo'yicha o'sishida diplomni o'rni qanday? Institutda o'qigan va oddiy shu o'quv markazlarida o'qiganlar orasida qanday farq bor? Ularni misoli rivojlanishida shu kattaroq martabalarga erishishlari. Shu boyiga aytganimdek, sharoit bo'lsa institutda o'qish kerak. Lekin institut deganda ham ya yaxshi nazar subyekt shunaqa o'sha institutga o'qish deganda ham o'quvchi kirib o'qishi kerak-da, haqiqatda o'tirib darsini qilib, sadece inhalarni bilaman. O'tdi. Juda kuchli bolalar chiqqanlarimda. Environment zo'rda, yaxshi bolalarni select qiladi. O'sha sharoitdan kelib chiqib, sadece agar to'liq institut o'qib, anaqa sharoitim yo'q, to'lamaysiz, bootcamp'dagi o'qish kerak. O'sha odam o'zidan kelib chiqib, sharoitidan qaysi environment unga o'ziga ma'qul. Shunga qarab chiqib, misol uchun harakat qurish kerak, lekin bo'lsa institutda ham o'qish kerak. Agar misol uchun to'g'ri o'qolmayman desa, bootcamp'ga kelib o'qib, odamning o'zidan kelib chiqadi. Lekin diplom o'ynab qoladi rol bir xil. Misol uchun USda ham aytishadi, agar qanaqadir lavozimga kerak bo'lsa, diplom so'rar ekan. Shunaqa. Nimadir lavozim kerak bo'lib qolsa, menga ham aytishadi, bitirib qo'y deb, endi men kerak emas. Menga hozir kerak bo'lyapti diplom, lekin. Yo'q, rostdan topshirsangiz baribir ana so'raydi, MBA etsa so'raydi. GPA'ni hisoblashga shunaqa so'raydi, qatta bitirgansan, nima qilgansan deb. Shunaqada keyinchalik emas, dasturchilik qilaman, o'zim manaqa mo'chaman desa, balki shart emasdir. Lekin men ham sochi CEO darajasiga kimdir bo'laman desa, kerak bo'ladi qachonlardir. Mikrofon shotda bo'lgan, yana savol bersam. Shunaqangi agar informatsiya bo'lsa, menga shaxsan qiziq, men internetda ozgina so'rchiga borganimda, shu yerdan turib chet elda internship qilish bo'yicha ana Amerikada ular bachelor degree so'rayotdi. Agar sizda shunaqa ma'lumot bo'lsa, ishlagan kompaniyalaringizda bo'lsa, bachelor degree bo'lmasa, buni ham imkoniyati bormi degan narsa. Chunki hozir siz beradigan agar haqiqatda shu haqda ma'lumotingiz bo'ladigan bo'lsa, men qanaqadir izlanish olib boradiganda vaqtimni tejarishga olib keladi. Bilmayman. Chunki ishim tushmagan bu narsaga. Avvalambor assalomu alaykum. Dasturlashga endi qadam qo'yganlarga maslahatingiz va shu qaysi tilni o'rgansak biz keyingi tilga o'tayotganda qiynalmaymiz. Eng boshida o'sha hozir nima o'tilib maslahatda C++. O'sha C++ o'sha oilani o'rgansiz zo'r. Uni bilgandan keyin mana JavaScript bana qilib o'sha pichinni yo'q qoladi, juda oson bo'lib qoladi. Xolagan frameworkingizni ham boshqani ham o'rganib ketaverasiz. O'sha C, C++ va Python mana uchtasini agar bular tashab o'rganiladigan emas, agar boshlanishiga shularni agar o'rganib, keyin boshqalarga o'tilsa, ancha osonroq bo'ladi. Avvalambor assalomu alaykum. Saidbek aka, rahmat. Intervyuda juda kerakli narsani aytib o'tdingiz. Avvalambor birinchi savolim, Amerikada front-end dasturchilarga qanday intervyuda qanday savollar beriladi? Keyin osmondagi bolalar ko'rsatuvida bergan intervyuzda aytuvdingizki, men Amerikada qo'pol qo'yotgan o'rtaga olib tepib tashlashadi intervyuda. Boshqa shunchalik murakkabmi masalan savollar kelgan? Amerikada internship sifatida ishga kirsa bo'ladimi? Front-end dasturlash bo'yicha qanaqa talablar qo'yiladi? Va ikkinchi savolim, hozir aytdingiz, men onlayn kursim bor deb, O'zbekistondan turib onlayn kursingizda qatnashsak bo'ladimi? Nimani qaraylar, onlayn kursim Amerikada uchun, chunki
to'g'ri onlayn o'taman, lekin men ulardan ulanish Amerikani o'zi ishga joylashga tayyorlab olan qilaman-da. Birinchi galda shartda Amerikada ishlash huquqi bo'lishi kerak. Ya'ni O'zbekistonga ham hozir harakat qilyapmiz, kak onlayn kurs chiqarishni. Intervyu savollari kelgan bo'lsa, bu alohida bir 2 soatlik mavzu. Masalan, uchun nimaga qarab HTML'dan nima savol beradi, CSS'dan berib qoladi, JavaScript'dan ana behavioral savollar beradi, masalan. Murakkab bo'lib qolganda qanaqa ishing bilan faxrlanasan o'zing deydi. Yoki komandaga keldingda ko'rasan nimandir noto'g'ri qilishyapti, o'shani qanaqa qilib aytasan kattalarga, shunga o'xshagan narsalar bor. Ikkinchisi internship dedingizmi? Ikkinchi savol dedingizmi? Internship qilish mumkinmi? Internship USDA endi anaqa har yili bizga yozdi, masalan, MasterCard bilan boshqa kompaniyalarga praktikantlar keladi. Lekin ular 1 yil oldin topshirib qo'yar ekan, men bilsam. Chunki meni Amerikada o'qiyotgan o'quvchilar so'rashdi, menga faqat MasterCardga naqa beringa, bir o'zim meni jo'natib, rezumesini bersam, ular sayt bo'yicha 1 yil oldin agar hozir bersang, 2022 yilga apply qilib qo'yishim mumkin ularni deb menejer aytdi. Endi O'zbekistondan turib aytmoqchi bo'lsangiz, buni bilmadim. Qanaqa internship qilish mumkin? Buni misol uchun qattiq qiziqqanlar topadi lekin. Qidirib boshladi. Adashmasam, bir qiz Google'da internship qilgan, shu O'zbekistondan turib, bitta anaqa eshitganim shu bo'yicha. Yo'lni qilsa bo'ladi, uchun spotli berishingiz kerak. Nimaga siz olish kerak-da? Prosta o'tirib, olmayapti, olarmikan, anaqa unaqa deb bo'lmaydi. Shu boya gapdi, biz hali hech kim tanimaydi O'zbekistonni, dasturchi yo anaqa deb-da. Biz o'zimizni sekin tanishishni boshlashimiz kerak. Yo'q, o'tdan turib, yo'q, o'tdan turib, farqi yo'q. This word that way. Xudo xolis. Assalomu alaykum, meni ismim Muhammad. Mening savolim shunday ediki, Facebookga kirish uchun qaysi tillarni yaxshiroq bilish kerak? Вот, например, он я, например, он сам написан же на PHP, agar ruschada yaxshiroq gapiraman, izvinite. Но nima desa bo'ladi? Ular hamma ham katta kompaniyalar, baribir algoritmik Endi qarang, PHP da oldin qilingan u. Lekin men bilganim Amazonda sochi farqi Amazon ham, Facebook ham, mavzudan birinchi intervyusdan o'tib yiqilganman-da. Sizni bilgan tiliz bilan intervyu qiladi sizni. JavaScriptni bilsangiz JavaScript bilan intervyu qiladi, o'sha algoritmni yechib beringda, Javani bilsangiz Java, Go'ni bilsangiz Go bilan. Lekin kirganingizdan keyin sizni 6 oy bootcamp qilib beradi. O'zlari o'qitadi. O'zi o'sha oyligingizni to'laydi. 6 oy ularni tilini o'rganasiz keyin. Sochi Amazonni o'zini anaqalari bor. Ko'chada hech kim ishlatmasa-ga, hech narsa. Shunaqa. Facebookda ham shunaqa. Qak ular sizni 3 oydan 6 oygacha o'zi butkan qilib o'rgatib, tayyorlab, keyin ish boshlaydi sizni. Zaychi bitta tilni bilasiz. Bitta tilni zo'r biling. Farqi yo'q. Python va JavaScript bittasini zo'r bilishingiz. Keyin saytda bu yerda yana bitta narsa aytib kerak. Bu yerda top kompaniyalar, o'sha fan kompaniyalar bu juda experience'ingizga juda ham katta qaramaydi. Ko'proq o'sha data structure, algorithm data structure, problem solving skill'larga juda ham katta anaqa score beradi. Shunaqa experience zo'r bo'lishi mumkin, lekin ular intervyuslar uchun birinchisidan yiqilishingiz mumkin. Chunki bu algorithm data structure'ni yaxshi bilish uchun matematika ham bilish kerak. Albatta, matematika kerak. Matematikadan kurs ochmoqchi emasmiz. Qani, PHP bilan masalangiz bo'ladimi? Algoritmlarni? Men PHP'ni ma'qullamayman, lekin bo'ladi-da. Esimda bor, ana tanlay, o'zi aytadi, xohlagan tilingni tanla deydi-da, kirasiz, tanlaysiz, PHP ham bor edi, Java, Go, naqa farqi yo'q. Aytaman, nima bilan shu intervyu qiladi, o'zingizniki bilan, keyin kirgandan keyin o'zingni o'rgatib, bo'ldi, bu yog'iga bu bilan ishlaysan deydi-da. Shu bittasini zo'r. Yo, o'zi menda o'sha boya gaplashuvdik-ku, hali ideyalar bor, o'sha angliski plus SAT, SAT qilib top anaqa universitetlarga tarbiyalaydigan qilish mumkin. Bu zo'r-da bu, xudo xolasa bu, chunki bu jamiyatga ko'p narsa beradi. Ertaga men bitta narsani xohlaymanda, almashtirayotganda aytib ketay. Men ertaga sizlardan to'g'risini umrlaringiz oxirlariga oxirigacha $500 yoki $1000 oylik oladigan mutaxassis bo'lib qolishlaringizni xohlamayman. Yaqin 5 yillikda deylik, yaqin 5 yillikda top kompaniyalarda o'z bir dunyoni yaxshi tomonga o'zgartira oladigan qarorlar qabul qiladigan kompaniyalarda ishlashlarini xohlayman. Buning uchun men bilmayman, fundamental bilimlari zo'r bo'lmasa undaqa juda katta yo'lni bosib o'tish mumkinligiga ishonmayman. Ja, g'irrom qilishni to'xtatinglar-da. Da, shunaqa. Avval o'zimizni qiynaylik, o'zimiz o'rganaylik. Ana oson yo'l, mana bitta narsa aniq narsada, oson kelgani oson ketadi. Birorta kattaroq kompaniyaga kattaroq oylik beradigan bo'lsa ham, siz bir oy, 2 oy ishlatadi-da, yo'q, bizga to'g'ri kelmading deydi. Shuning uchun oson kelgani oson ketadi. Ko'proq qiyin vaqt erishilgan narsa ko'proq bir rohat olib keladi-da.
Uchun odam o'zini qiynash kerak baribir. Ha, yaxshi ma'noda ilm bilan qiynash bu odamni mana tarbiyalaydi ham-da. Albatta. Tarbiyalaydi. Sal bahonalarni qilmaydi. Assalomu alaykum. Avvalo kelganingizga kattakon rahmat. Siz savolim shuki, o'zingiz aytdingiz, Amerikaga ketish uchun yo green card yoki o'qish tomonlama ketishdingiz. Masalan, o'qish tomonlama ketganda Amerikaga borib, 4 yil o'qigandan keyin Amerikaning o'zi vaqt beradimi, masalan, 2-3 yil ishlashga? 1 yil. 1 yil OPT degan programma beradi. Siz o'sha 1 yil ishlay olasiz, keyin kompaniyaga o'sha ma'qul kelib yoqib qolsa, keyin kompaniya olib qolib, kak H1B ga o'sha sizni sponsorlab qilib olib qoladi o'zi. Keyin keyingi savolim, Amerikaning texnik universitetida o'qib, iOS developer bo'lishi bo'ladimi o'sha programmasida? Men bilganlar ham, universitetni bitirib chiqqanlar ham baribir faqat Insta o'qishmagan. No. Instadan tashqari, masalan, uchun balki o'rgatilmadi Android, Insta hammasida to'p baza bo'ladi. Lekin iOSda baribir qo'shimcha sifatda tashqaridan o'rganishingiz kerak. O'rgatish mumkin, lekin mukammal proyektlar bilan o'rgatmasligi mumkin-da baribir. Qiynaman, masalan, ko'pchilik bab o'zi ham o'rganib, bitta proyekt olib, bir haftada ham bitirib qo'yadi-da. Qiyin deyishadi, masalan, Amerika grant tutish qiyin, kontraktlar raqami. Asosiy grant uchun nimalarga harakat qilish kerak? Buni men grantdan eduactionga borsangiz, shu tuzoq uchun tur berishadi. Yo, men o'zim ana ko'rganman. Men sizga masalan, necha yoshdasiz? 17 yoshdaman. Keyingi yil Amerikaga ketish niyatim bor. Shu anaqa. 17 yosh bo'lsa, 1 yil yetadi. 1 yil siz 2 sertifikat olishingiz kerak. Bu bilan nima deydi? Sizni Amerikaga ketish uchun eng ana initial anaqa narsalarda bu, mana bular bo'lmasa keta olmaysiz degan narsalar. Bular bo'lsa ham keta olmasligingiz mumkin, masalan, viza muammosi yoki boshqa muammolar. Lekin bularsiz hech qanaqa iloji yo'q. Birinchisi IELTS i plus SAT. Chunki IELTS'dan ham ko'ra SAT'ingiz kattaroq anaqa beradi, yuk bosadi. Chunki SAT'ning ichida ham angliskisi bor. Da, i bir yilda agar matematika o'qigan bo'lsangiz, shu paytgacha matematika o'qigan bo'lsangiz, matematika bazaviy bor. Masalan, o'zimizda zo'r bolalar matematikadan 800 dan 800 bemal olishadi. O'zimizda masalan, olimpiada yoki olimpiada qatnashgan bo'lsa 800 dan 800 olar. Endi ingliz tilida sal muammoroq, chunki 1400 plus olsangiz juda katta anaqangiz bo'ladi. Mana emotsional bank bo'ladi. Ertaga katta anaqalarga universitetlarga topshirish uchun. Avvalambor assalomu alaykum Saidov aka, kelganingizga rahmat. Xo'p, savolim shundan iboratki, hozir Amerikada qaysi masalan, qaysi dasturlash turlari trendda, masalan, frontend yoki backend yoki Android? Amerikadachi hammasi. Bitta narsa emas, sochim sohangiz ustasi bo'lsangiz, любой sohada sizni olib ketib qolishadi. Farqi bittada. Zo'r bilsangiz bo'ldi. Masalan, hamma hozir dasturlashga qiziqish yuqori bo'lmoqda. Shu qancha vaqtda dasturlashga hamma joyiga ish to'ladi? Qachon dasturlash tugataladi? Hech qachon. Tugallamaydi. Ishchi sonida ochib ketaveradi, ketaveradi. Ha, lekin-chi, qarang, hozir to'g'ri, hamma misol uchun 1000 ta odam, 2000 ta odam o'qishi mumkin, lekin hammasi ham dasturchi bo'lib chiqmaydi. Hamma ham bitirishga naq qila olmaydi. И bu yog'iga dasturchilarda yana keturadi, talab boshib boradi, yangi kompaniya. Mana hozir gaplashdi, hozir IPAM keldi. Bu birinchisi boshlanishi. Yana kompaniyalarga kelsa, bizani bozor tayyor turish kerak, ularga dasturchi yetkazib berish uchun-da. Tomonda zo'r mutaxassis bo'lsangiz, bittada siz ish topib naqib ketasiz. Xudo xolis. Assalomu alaykum. Ismim Javohir, yoshim 18 da. Bu yil CIU ga topshirdim. Bitta savol meni qiziqtirib qo'ydi. Masalan, Amerikaga work and travel qilib, yoz 3 oyga borganda, o'sha yerda qaysi kompaniyaga stajirovka yoki masalan, oddiy ishga qolib, o'sha yerda qolib ketish ehtimoli qanaqa? O'sha yerda ishlash demoqchiman, work and travel qilib ketib. Men bilgan work and travel ko'pchilik ak oddiyroqda ishlashadi. Endi bor-yu, do'konda o'tdi-bo'tdi. Menimcha IT kompaniyalar work and travel degan ishga olishmasa kerak. Agar dasturlashni aytmoqchiman, bu yerdan yaxshi bilib ketib, bilmaysiz, middle darajada bo'lsa ham-da. Qiyin. Qarayli, rasmatrits qilishmaydi-ya? Yo'q, qiladi, lekin masalan Amerikada stop marketga chiqib ishga kirguningizgacha minimum 2 oy ketadi o'rtacha. Masalan, intervyu qiladi birinchi, keyingi hafta ikkinchi raundda qiladi, uchinchi hafta offer beradi, ikki hafta background check qiladi-da. Bularni o'zi bilan уже work and travel'dan tugab qolishi mumkin-da. И Amerikada tomoni immigratsiya eng katta muammo-da. Ularga mashta turadigan, ortiqcha ularga bosh og'riq qilmaydigan odam kerak. Tayyor dokumenti bo'lsa, anaqasi, даже
juda ko'p emaillar keladi, oxirida yozib qo'yadi. Sponsorship qilamaymiz shu vaqtda deydi. Agar dokumenting bo'lmasa, javob yozma, apply qilma deganda bu. Yo green card'ing, yo pasporting bo'lib, Amerikaga yashash huquqing bo'lishi kerak degan. Work and travel yana bitta so'rab ko'ra, shoha bilan shug'ullanganlarda, men bilmayman. Rahmat katta. Hozir yo'da Amerikada ketyapti. Masalan, Amerikada hozir IT sohasi bo'yicha o'sha rivojlanib ketyapti. Hozir nomer 1 deymiz. Amerika bilan masalan Germaniya ham bir-biri bilan haqiqat emaydi. Kurasha oladimi Germaniya davlati ham IT sohasi bo'yicha? Endi qarang, Germaniyadan chiqqan zo'rda katta kompaniya eta olasizmi menga? SAP. Germaniyadan chiqqan. Nemis. Okay, yana. Yana bor. Amerikani sassasani. Misol uchun aytaman menda. Bellashishi mumkin. Misol uchun Yevropada ham zo'r. Lekin nimagadir eng zo'r startupni juda ko'p qismi Amerikadan chiqadi. Sadece bana şu hava kampanyalarında yok, olan şu kadar. Ekosisteme bu arada öptü. Şunge ama ha. Yani belli çağladın degen, ne maksat soracağım savallarız? Yok, mesela hazır iş boyunca, yok yani rojlanış boyunca. Mesela hazır Amerika'da her halana kadar çıkıp gitti. Germanya'ya şu ana kadar uzun bildiri attı mı? Mesela Germanya'da küçülü küçülü narsalar, yani firmalı mesela brand bir narsalar çıkardıydı sonra o zaman de. Ha, Germanya maşını getirdi, merak edin. Boshdan chiqarish bo'yicha ularda ham IT dipotga talab bo'lishi mumkin. Endi startupga Germaniyadan chiqqan boshqa yo'qmi? Jahongir Germaniyada Deliver Hero deb ishlaydi adashmasa? Jahongir, Jahongirmi deb ismlari? Anaqa Flutter Pythonchi bola bordi-ku. Ha? Ha, Rahmonov, o'sha Deliver Hero deb ishlagan. Harakat qiling, sursangiz bo'ldi, to'g'rimi sizga hozir? Germaniya ham Amerika. Amerika bo'lmasa Germaniya deb atalar edi, azarlik ketaman deb. Chin, Amerika yoki Germaniya. Lekin Germaniyada universitetlar zo'r lekin, ta'lim tizimi zo'r lekin. Chunki mexanik universitetlari ham bor yo'q deb. Germaniya. O'qish kerak. Nima qilib bo'lsa hamda. O'zi aslida green card emas, o'qishdan olib ketish, hukumatlar. Masalan, green card bu omad. Sarayim, million dollar bitta odamga chiqib. Yo'q, misol uchun green kartasi bor qizga uylansangiz ham. Shuning uchun kimda green karta tutsa, uj mensimay qo'yapti, uj sochlarni ham anaqa qilmay, eshitdim-da bir ikkitasini. Ishlab, ishlab. Rahmat. Aytbek, yaxshimisiz? Men savolim, hozir ko'plardan so'rab yuribman shu anaqani. Ya'ni top mutaxassis bo'lish uchun, ya'ni oddiy developer va o'rtacha developer bo'lib qolib ketmaslik uchun, nozik keslay aytyapsiz-ku, qatta bo'lsa ham ishlasang ishlayver yoki ishga borganingda qani nimadiringni ko'rsatib ber, boshqalardan ajralib turadigan bo'lsiz-ku, shunaqa top bo'lish uchun yoki special nimadir bo'lish uchun ko'proq nimaga e'tibor berish kerak? Ko'proq kitob o'qish kerakmi shu o'zini sohasi bo'yicha yoki LeetCode'ga o'xshagan algoritm data structure'da ko'proq kuchli bo'lish kerakmi? Nima maslahat siz fikringizni? Men bitta odam taniyman, Ali Ramazon. Kim taniydi? YouTube'da ham juda bir yaxshi ish boshladilar-da, 6 oy davomida polni o'rgataman dedilar. Tekin bo'lganiga ham juda boshida 10 ta odam qo'shilib, oxiri to'xtatib qo'ydilar-da. Tekin bo'lgan ko'p-ko'p juda kuchli mutaxassislar. Men Utah shtatida ko'rishganman ular bilan. Shu odamga men qoyil qolamanki, o'zlari senior, ana Silicon based proyektda ishlaydi, faqat bu yerdagi ofisida to'xtamaydilar o'zlarini ustida ishlashda. Menga hozir 6 ta kitobni linkini yuborgandi. Men ochmoq qaraganim ham yo'q hali ularni. Do Facebookda kuzatsangiz ham har doim yo'q dars Facebookda yo'q bo'lib qoladi choy. Bir yana kirib nodir post yozsalar yana yo'q qoladi. O'zlarining ustlarida juda qattiq ushlaydi, men bilaman chunki gaplashib turaman telefonda. Juda qadrdon aka deymiz. Farqi yo'q, sizga nima qulay? Kitobdan o'qishmi, lekin kitobdan juda katta plus deb bir. Ular menga bir 6 ta kitobni berdilar. Hadi masalan Toshkentga olib keting o'zingiz bilan. O'qiysiz endi, men ham o'zlarga o'xshagan deb o'ylaysizlar, deymi menimcha. Mana nima YouTube ga chiqib, men anaqa deganimga hamma meni bir kitobxona qa deb o'ylasa kerak. Kitoblar ham juda ko'p. Men sizga xolasiz, sotib yuborishim mumkin. Menga 6 ta nima forward qo'yaman. Toshkentga ko'ra ko'proq ketsiz, mashinani o'qib anaqa qiling. I LeetCode ham juda zo'r. LeetCode da o'sha nima soha bo'yicha, agar LeetCode da agar misol uchun juda ham katta ochkoingiz bo'lsa, uni rezyumingizga qo'ysangiz ham, u sizga katta plus beradi, deymi? Ana LeetCode ma'lum chunki Stack Overflow reputatsiyangiz bo'lsa, endi u qiyin, hammaga ham sotib kirib, so'rab, senior bo'lish kerak. No. Azgina pul tikin o'zingizga. Sotib LeetCode da oyiga $30 shunaqa to'g'rimi pulligi. $30ga zato u $30 ichida sizga anaqa masala berib, masalani qanaqa ishlatishni ham o'rgatib tushuntiradi. Lekin LinkedIn bor. LinkedIn'da Pro versiyasi bor, u ham $30 oladi.
Endi asosan ish topuvchiligi, lekin shu 30 dollardan LinkedIn learning yana bor. O'tgan sizga do'st bo'ladi, o'tgan uni narsa o'rgansangiz bo'ladi. Shu LinkedInniki o'zi global deydi, siz uni dunyoni anaqasini o'rganasiz, dunyo shunaqalari bilan. LinkedIn nima zo'rki, Instagramga kirsam, u yerda zo'r hammada hayot. Yo dachada yuribdi, yo Dubayda yuribdi, yoki qimmat ovqat yeyapti, boshqa qilyapti. Eng zo'r maza qiladigan LinkedInda. LinkedIn'ga kirsam, kimdir nimagadir erishgan, kimdir ishga kirgan, kimdir qanaqadir sertifikat olgan, yutuqlarni bo'lishadi. O'zi professional, daje nimadir sal nito qo'shsangiz, uje gap tashadi. Bu LinkedIn, sanga bu Facebook emas, anaqa emas debdi. Shuning uchun LinkedIn'ni iloji boricha aktiv bo'linglar. Farqi yo'q. Ana connection'ga qo'sh, qak durus yuborish bo'ladi-yu, yuboringlar hammasiga. Google'da ishlaydimi, Facebook'da ishlaydimi, qabul qilib olish mumkin-da. Ana durusingiz odam ko'p bo'lsa, keyin ularni iloji boricha kuzatishga harakat qilasiz-da. И o'tdan boshqacha motivatsiya olasiz. Chin men Facebook, Instagramdan ko'ra LinkedIn'ni ko'proq. Networkingga ham zo'r. Networkingga ham juda zo'r. Shazgina pultiga farqi yo'q. Kitobmi, LinkedIn'mi, boshqami harakat o'rganavering. И oyiga 30-40 dollar 300 ming, 400 ming qimmatli qilishi mumkin-ku. Ertaga bitta qaytaradi-da. Savolim shundan iboratki, siz meni Silicon Valley kinosidan ko'rdik-ku, shu siz o'sha fan kompaniyalardagi dasturchilar bilan suhbat qurdingiz. Savolim shundan iborat, men o'zingiz hozir aytdingiz, Mastercard'da ishlayapman deb. Yana bilamizki, o'sha Mastercard darajasida kompaniyalar bor, shu Capital One, ili Y Pro degan kompaniyalar bor. O'shalarda shu protsessini, masalan, ishlash protsessini fan kompaniyalar bilan o'sha masalan Capital One da dasturchi bo'lib kirish. Ikkalasi to'g'ri. Oyligi masalan Capital One da 150 ming bo'lsa, fan kompaniyalarda 200 ming dollar bo'lishi mumkin-da. Lekin ishlash protsessi qanaqa farq qiladi? Shuni so'ramoqchiman. Masalan, bunda qanaqa? Nima bizaga shu fanga topshirsak, bizaga plus beradi karyerni rost uchun, o'zimiz uchun nima? Self learning va self growth uchun qanday bir fan kompaniyalar bizga Zafar bek shu narsaga zo'r javob berdilar kecha. Ular Google'dan offerni atmayapti. Google ishga olganda bo'lmayapti. Zafar aka Ibrohimov aytayotgan kechiga. Sababiki to'g'ri bu narsa, ana Jack Ma ham aytgan bu narsani ingliz videosida ko'rganman. Bunaqa fanga o'xshagan kompaniyaga kirsanglar, qat qo'yatda bitta mashinani bir qismi bo'lasizlar-da. Unaqa emas, to'g'ri o'rganadigan zo'r bo'ladi. Networking, Silicon Valley'ni o'zi dahshatda borganda o'zi boshqacha atmosferada o'tdi. Starbucks'ga ham kirasiz, hamma laptop bilan ishlab o'tiribdi. Programmistlar-da hammasi. Bekorga demayman, qilishmas ekan. To'g'ri, misol uchun ko'proq pul to'laydi, lekin mana misol uchun harakat qilib ana qilsam bo'ladi. Men menga chem hozir harakat qilib, chunki Kaliforniyada nalogi ham juda katta. Agar haqiqat real ishlayman desizda, nalog katta, keyin o'tda narxi ham yashash xarajati ham katta. Benzin misol uchun 2 barobar qimmat, oziq-ovqatlar ham qimmat. Shuni hisobiga menga misol uchun o'zim ishim tinchroq hozir. Ishga kiradigan yoki ish jarayonini aytadigan bo'lsa, bitta kompaniyaning o'zida ham misol uchun 2 komandada 2 xil ish bo'ladi-da. Bitta komanda bo'ladi. Misol uchun mana Capital One'da ishlaganman. O'tdi bizda support. Bizani produkti nima bo'lgan? Ichki developerlarga misol uchun 5-6 mingta programmist bo'lsa, programmistlar ishlatadigan bitta tool yasab qo'yganmiz, o'sha Node.js, AWS hammasi bilan-da. И ish juda kamaydi bizda. Bir-bir nimadir yangi API qo'shib qo'yish kerak, yoki kimdir muammo bo'yotgan bo'lsa, kirib tushuntirib to'g'rilab berish kerak, baglarni to'g'rilash ish vapsha kam bo'lardi. Boshqa komandalar bor, ularga misol uchun agar public facing agar odamlar kirib ko'radigan joyini qo'yotgan bo'lsa, ularda kechki bo'lsa, ertaga kechishadi. Bu komandaga bog'liq, darajada kompaniyaga emas, kompaniyaga ham qaysi komandaga tushishingizga ham bog'liq-da. Bir xillarda ish mana necha qator kod yozasizlar deb so'ragan, mana 15 ta. Bir xillar yozmaymiz ham degan. Bir xillar 200-300 qator majbursiz, u ishingizga bog'liq. Hamma kompaniyada. Alaykum assalomu alaykum. Yana sizga vaqt ajratib kelgan uchun rahmat. Ismim Asliddin, hozir Toshkent axborot texnologiyalari 3-chi kurs talabasiman. Kelaksa nasibsa chet elda harakat qilib ko'rmoqchiman. Men savolim shunaqaki, masalan, O'zbekistonda men biladigan kasblar asosan developer i SVM chek. Masalan, IT sohasida men biladiganlarim. Lekin hozir aytyapsiz, Amerikada o'sha 12 ta kishi IT sohasida ishlasa, 3 tasi kod yozadi deyapsiz. Qolgan shu 9 ta haqida ham to'liqroq ma'lumot bersangiz, masalan, o'sha oylik maoshlar masalan qanaqadir? Bir-biriga proporsional bo'ladimi, to'g'rimi? Shuni masalan chetda borib, faqat dasturchilik qilgandan ko'ra qolgan kasblardan xabardor bo'lsa, masalan, o'zimizda biladigan ham shuda faqat developer esimchi, masalan, biznesda uchun tushunmayman. Shularga masalan, chet davlatlarda qanaqa talablar bor, nimalar qilish kerak, nimalar o'rganish kerak? Tak. QA, testerlar.
Sochun, ularni ham hozir talablari ko'payib ketgan, automate qilish kerak, sochun. Faqat manual degani qo'l bilan kirib anaqa o'tirmaydi, ular ham uje kod yozib, как уже tool bor, ular kirib o'sha test qilib beradi, uje tayyor. O'sha QA bor, tester ular. Ikkinchisi Scrum Master degani bor. Scrum Master nima qiladi? Jira ni bilasizlar? Project management tool deyu. Sochun 2 haftalik ish sochun ish beriladi har bitta dasturchiga, u har kuni kirib o'sha meetinglarni olib boradi. Ya'ni sen nima ish qilding, sen bugun nima qilasan, как shunaqa daily stand up deyiladi. Masalan, 5 minutga ichargani. O'shanaqa narsa bo'ladi. Buni Scrum Master bo'ladi. Scrum Master nima? Uni sertifikati bo'lishi kerak. Как anaqaga o'xshagan, PMP ga o'xshaganda, hozir PMP ga naqib u sal ko'tarilyapti. Shuni ham ular ko'rish kerak qurishi. Scrum Master. Hozir kecha Genesis Innovation keldi. Ular PM olib kirishyaptigan, ya'ni Project Management Office olib kirishyotgan ekan. Ular bilan kecha hozir muzokara qilyapmiz. Ular bilan birgalikda hamkorlikda ikkita grand group ochmoqchimiz. Aynan PMlar bo'yicha, Project Management bo'yicha va siz aytganingizdek o'sha testirovchilar QA bo'yicha. Ularga ham va hozir kim bilan gaplashsam, QA kerak. EPAM, даже o'zlaridan O'zbekiston shu regiondan QA topa olmasa, anaqadan Xitoydan olayotgan ekan QA-chilarni. Shuning uchun boshlanishida maktab shakllantirish nuqtai nazaridan boshida bir ikkita grant qilib, yaxshilab bir test qilib, nimaga e'tibor berish kerak, nimaga e'tibor bermaslik kerak, hammasini o'rganib olganimizdan keyin bu narsani ham bir masshtabni qilish mumkin. Chunki PMni masshtabni qilish unchalik emasdir, lekin QA bo'yicha juda ham masshtabni qilsa, programmistlardan kam sonli emasdi. Shunaqa. Ba'zi developerlar test qilmaydi. Qissa ham o'zining xatosiga ko'z yumib ketgisi keladi. Ha, QA-lar shuning uchun yoqtirishmaydi bir-birini. Shunaqa. Ko'p anaqa qiladi. Shunaqa. Bor. Savolim, o'sha Amerikada borgan vaqt, green card bilan borgansiz baribir. U yerda 3 semestr o'qigan ekansiz qaysi universitetda? Shuni qanaqa kirgansiz? Qanaqa masalan, talablar qanaqa? Masalan, green card bilan borganda universitetda o'qish osonroqmi? Prospekt topshirib kirgan. Yo'q, uni farqi yo'q. Masalan, o'qishga o'qishga borganingizdan keyin bir xil muomala qilinadi. Lekin esimda bori, birinchi marta imtihon topshirishga borganman, matematikadan o'tganman, qanaqa o'tganman bilmayman. Yana bilsangiz, insho yozish. Inshoni ham yozib kelganman. Endi bizda o'sha paytda O'zbekistonda qanaqa bo'lardi? Mavzu berardi, maktabimiz shunaqa edi. I o'sha mavzuga o'xshagan keyin insho yozgandirdi. Xuddi shunaqa yozardi, shunga o'xshatibroq, qay kopiya qilib turib. Rezultatni bilishga borganimda matematikadan o'tganman, readingdan o'tganman, writing 0 turibdi. Bo'lishi mumkin emas, yozdim va anaqa keyin bilsam, вообще topikdan tashqariga chiqib ketibsan-ku degan. Ha deganmandi, keyin o'zini podkursi bor ekan, podkursiga borganman 3 oylik. U qoidalari bor ekan, deb writingni men umuman bilmaganman, sochim. 3 yil medkollejda o'qib borganman-da. Ya, kelgan nima bo'lgan u ham, o'sha keyin qayta imtihon topshirishda faqat writingni olishgan. Anaqani olishmagan, eng zo'ri o'sha paytda aptekada ishlardim. Soat 2 da bo'lsa, kunduzi shunda aptekadan 2 soatda kelaman deb ruxsat so'rab, borib imtihon topshirib, yana ish qilyapman. Ertasi kuni 3 kunda javobi chiqqan bo'lsa, minimum 56 o'tish bo'lsa, 57 mi olgan bo'lganman-da. Xudo xohishi ulgurib qolganman o'sha birinchi semestrni boshlashgacha. Savolim, tunov kuni ko'rib qoldim, Hightech.mail.ru sayt yozdiki, Rossiyani Sberbankda sun'iy intellekt kod yozibdi, dastur yozgan. Nechta statistika bo'yicha hisoblashsa, qanchadir dasturchilik qiladigan, nechtadir dasturchilik qiladigan kishi sun'iy intellekt yozgan. Yana bir oy oldin eshitdim, TAS yozuvdi, Google kompaniyasining laboratoriyalarining birida machine learning bo'yicha asosiy usullardan biri bo'lgan reference learning yordamida yoziladigan sun'iy intellekt 6 soatda chip arxitekturasini qilgan va o'zi bu sun'iy intellekt 6 soat vaqt ketgan qilishiga machine learning, lekin arxitektura yaratish uchun ilmiy guruhlarga bu 6 va 6 oydan 12 oygacha vaqt ketgani ketarkanda o'zi sun'iy intellekt, lekin buni 6 soatda qilgan. So'ramoqchi bo'lganim, siz masalan shu USA dasiz, Amerika Qo'shma Shtatlaridasiz, keyinchalik dasturchilarga ishqomasligi mumkinmi? Faqat sun'iy intellekt bo'lib ketishi imkon bo'lsa, men o'zim javob bersam shu savolga. Yaxshi bo'lardi, chunki men so'raganman. Hozir avtori esimda yo'q, brief o'qiganman. Kitob nomi bor, Power of Now degan kitob bor. Ya'ni hozirning kuchi o'zbekchaga tarjima qiladigan bo'lsa. Hozir sizga o'xshagan yoshlar juda ham ko'p shunga o'xshagan savollar beryapti. Ertaga AI chiqib qolsa, men ishsiz qolamanmi, nonsiz qolamanmi yoki o'rganayotganlarim bir pul bo'ladimi degan savollar bo'lyapti. Men o'sha odamni bir gapi bilan javob bermoqchiman.
siz u yerda qanaqa ma'noda aytganki, hozirgi vaqt bilan yashang degan narsa bergan. Ya'ni hozir siz mana yaqin mana biz ham nimani rivojlantirishimiz kerak? Mana ingliz tilida bor competition, kompetensiyalarni ko'proq rivojlantirish kerak. Agar men tasavvurini ertaga programmistik ish bo'lmasa, yana nimadir ish bo'ladi. O'sha narsaga sakrab keta olish qobiliyatlarini rivojlantirish kerak. Bu degani, masalan, deylik, men maqtanish uchun aytmayman, agar doktorlikni o'rganish kerak bo'lsa, 3 yilda doktor bo'lishimga qanaqadir senior bo'lmasa ham doktor bo'lishimga ko'zim yetadi. Misol, nima demoqchiman bu bilan? Ya'ni sizda ana o'zingizga o'zingiz barriyerlar qo'ymang, nimadir o'rganishga. Mana shu narsani ertaga kerak bo'lmasa ekan deb turib barriyer qilsangiz, matematika o'rganishdan nima foyda? Hayotda biror joyda ishlatmaymiz-ku. Lekin matematika yo'q ketadi demayapmiz-ku. Programming o'rgansangiz, programming ichidagi xulosalar bu ana ayrim insonlar ololmaydi bu narsa. Chunki ana muammolarga duch kelish, muammolarni yechish. Chunki bu skill bilan boshqa joylarda ham bir katta effekt olish mumkin-da. Shuning uchun mana sizga maslahatim, shunaqa fikrlayotganlarga maslahatim, qo'shtinoqchida aytaman, baribir hozirgi kun bilan yashang. Balki ertangi kun, kelajakka boshqa qanaqadir baribir rejalarimiz ham bu mavhumda, ertaga nima bo'lishini bilmaymiz. Shuning uchun hozirgi bu vaqt bilan yashasak, ko'proq narsaga erishamiz deb o'ylayman. Shuning uchun bunaqa o'zingizga ana qorong'uliklar, mavhumliklarni qo'ymasdan suroqatdagi gazini bosish kerak. Shunaqa. Rahmat. Atomic Habits degan kitob chiqdi-yu. Ha, o'qiyapman mana. Legenda. Inglizchasi o'qiyapman. O'shanda aytadi, natijaga emas. Progressni to'g'ri qo'yib olgin, sistemani qilsang bo'ldi deydi. Ko'pchilik rezultatni o'ylab faqat o'shanga harakat qiladi, erishgandan keyin bo'ldi, dashkuda deydi. Rezultat emas, progressni sistemani yo'lga qo'yib olsa bo'ldi, o'shan bilan uzoqroqqa boriladi. Keyin yana bitta narsa aytaman, biznesda ham xuddi shunaqa terminologiya bordi. Biznesni rivojlantirishda 4-ta 5-ta bosqich bordi. Masalan, plan, planning, execution, analyze qismlari bordi. Mana bizning yoshlarimizga hozir mana siz, biz ko'pchilik maslahat beryapti-da, o'zlariga bir road maplar tuzib olyapti. Mana nimadirga erishmoqchiman. Shuning uchun mana bunaqa narsalar bajarishim kerak, planning. Ya'ni plan, planning bor, execution yo'q. Shuning uchun mana maslahatim, rejalashtirib oldingizmi, endi bu yoqqa odam o'zini o'zi nima deydi, qiynash kerak. Boshqa yo'l yo'q. Oson yo'lni qidirmanglar. Da, da. Xo'p, yana qanaqa savollar bor? Assalomu alaykum. Mening ismim Nodir. Hozir PDP ning foundation kurslarini boshladim yaqinda. Kelajakda IT bo'yicha tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanmoqchiman-da. O'shanga hozir o'ylayapman-da o'zi. Umuman tadbirkorlik bilan shug'ullanmoqchi bo'lgan odam kod yozishni bilishi shartmi yoki u ko'proq tadbirkorlik mahoratlarini oshirish kerakmi? O'zi vabshetda shu kod yozishni bilsa ham, u bilishi qanchalik muhim va umuman biznes bilan shug'ullanmoqchi bo'lgan odam IT ning ichidagi yana qaysi yo'nalishlarni o'rganish kerak? Siz javob berasiz. Da, zo'r. Yaxshi. Nodirbek dedingiz, savolingiz ismingizda. Nodirbek, yaxshi savol beryapsiz, zo'r savol. Mana tadbirkor mindset bilan developer mindset umuman boshqa. Ya'ni tadbirkor ko'proq jarayonlarni boshqarishni, ertaga rezultat olishni ko'proq o'ylaydi. Developer esa o'sha yerdagi uzki sohadagi bir problemlarni hal qilish haqida o'ylaydi. Ertaga agar tadbirkor bo'lmoqchi bo'lsangiz, programmistlikni o'rganish kerakmi desa, ha, o'rganish kerak, agar IT tadbirkor bo'lmoqchi bo'lsangiz. Faqat bu nima uchun? Sal o'zingiz kimdirni hissiyot qilish hissini bilish uchun. Masalan, developerga ish beryapsiz, o'sha narsani nazorat qila olishingiz uchun, boshqa uchun kerak bo'ladi. Lekin men juda chuqurlashish kerakmi desa, yo'q deyman. Agar tadbirkor bo'lmoqchi bo'lsangiz, juda chuqurlashish kerakmi? Lekin o'rganish kerakmi desa, ha, o'rganish kerak. Shuning uchun bu ikkalasi umuman boshqa-boshqa dunyolar. Qisman o'rganing, lekin asosiy fokusni agar tadbirkorlikka bo'ladigan bo'lsa, ko'proq menejment sohada, masalan, PM bo'lishingiz mumkin, menejment sohaga ko'proq fokus qaratishingiz kerak. Ya'ni hozir umuman o'zi institutga ham kirmoqchiman chet elda va hozir IT bo'yicha emas, ko'proq shu PM bo'yicha yoki biznes bo'yicha kirganim to'g'ri bo'ladi shunda gapingizda. Ikkinchi Saidbek aka sizga savol, o'sha aytdingiz biznes analist degan yo'nalishlarni ham aytdingiz. Umuman o'zi yana shu biznes bo'yicha shularni ham o'rganish kerakmi? Agar biznes bo'yicha. Yo'q, biznes analist degan odam biznesga taalluqli joyi yo'q, просто nomda shunaqa. Yo'q, o'sha aytayotganingizdek
biznesi IT-ni ichida biznes qilmoqchi bo'lgan odam yana o'sha kodlashdan tashqari yana qaysi sohalarni ham o'rganib qo'ygani yaxshi? Sohadachi o'sha project managerlikni bilgan yaxshi. Eng nomer 1 farqi O'zbekiston Amerikadami muomala zo'r bo'lishi kerak. Siz o'sha gaplashgan odamingiz bilan o'zi ko'rib uzi qanaqaligini baho berib, qanaqa kelishishi boshqalar, shuni muzokarani olib borasiz bo'ldi-da. Muzokara san'ati juda ham katta narsa. Endi biznesda bu narsa juda katta kerak bo'ladi. Shunaqa. Rahmat. Sog' bo'ling. Hozir aytasizki, muomala yaxshi bo'lishi kerak bizning O'zbekiston Toshkentda hammamizni ko'rsangiz, muomalamiz yaxshi. Amerikaniklarning ham o'z muomalasi qanaqa masalan? Amerikaniklarning ham muomalasi xush muomalami yaxshi ham bo'ladi. O'tdi, to'g'risini aytaman, bizdan ustunroq muomala bo'lishi. Chunki men Amerikada ancha turib, birinchi kelishimda ancha 3-4 yil 5 yil bo'lganda, echkanda Toshkentga borib, hammaga kulib yurmagan, o'tdi, buna qilmaydi deishkanda. Amerikada obligatsiyani odam o'tib ketyaptimi? Oddiy misol, kulib hey deb o'tib ketishingiz kerak. Endi hey degani qaysi degan ma'noda-da? Liftga kirdingizmi, hech bo'lmasa kulib salomlashib qo'yishingiz kerak edi. Bu kak shart. Hech kim majburlamaydi. Mana bir marta mana oddiy anaqa hech qachon ismdan chiqmaydi. Yugurishga chiqib turardim mahalla o'rmoni katta Virginiyada. Ketaman, o'tib ketadi ko'pchilik, shu ko'rishib anaqa ketadi. Bir marta yosh qatora amaki, amerikanist toza. Yugurib kelyapman, endi yo'l keyin bemalol to'xtab, chetga o'tib shlapasini bunday anaqa pul qizib olgan deb mana. O'tib ketaman, mana xalat mana haligacha esimda bordi. Muomala madaniyati Amerikada bizdan ancha ustun. Endi bu oddiy kundalik hayotda, lekin biznesda ham, masalan, klient bilan borib gaplashganda imini sizni tanlashiga yoki boshqaga endi uni alohida bitta o'rganish kerak. Masalan, oddiy muomala emas, uni o'zi o'zini qaralar, muzokaralar boshqalar bilan nima bilmayman. Keyin ular millatchilikka qaramaydi, masalan, xalqlar bor millatchilar ham, lekin ko'p qismi qaramaydi. Ko'p katta qismi qaramaydi, lekin o'tda ham bor millatchilar, u hech qaysi milli va bir hammasi zo'r deb aytib bo'lmaydi, bor. Lekin juda ekan. Menga uchramagan shu kechadi. Assalomu alaykum, Saidovga, Ulug'bek, katta rahmat. Shu chiroyli suhbat bo'lib turganini tashkillashtirganingiz uchun. Rahmat. Saidovga sizga savolim bor edi. Hozir siz aytdingiz, farzandlaringiz yosh, Amerika maktabida o'qitishni hali o'ylanib qoldim. Ya'ni o'qitmoqchi emassiz. Shunaqa savol, qaysi davlatni maktabda o'qitmoqchisiz? O'zbekiston, xudo xolisi, men deb. Ba'bir men bu yerda yaxshi ko'raman. Sochin keyinchalik ham qolib, hozir bu yerdan ba'bir uy joyi bo'ladigan qo'yamiz. Amerikada ham o'qitsa bo'ladi, xususiy maktablar bor. Turklarniki bor. Sochin ular ham dinni, ham ularning madaniyati o'zbeklarga ham yaqin-da, ota-onaga hurmat qilishi boshqa narsalarni. Endi ular qimmat, sochin oyiga 1200 dollar shunaqa oyiga. Xususiy maktablar bu yerda ba'bir 200 dollar bo'lsa kerak. Toshkentda ham shunaqa, yaxshi maktablar shunaqa. Oyiga 1.5 ming dollar. Bridge anaqalar, Vice'lar qilmadi. Maktab tugatishgandan keyin, xudo xolasa, qaysi davlatning institutlarida o'qitmoqchisiz? Imina qaysi institut emas, qaysi davlat? Xudo xolasa, endi mani o'zimga yoqadigani, iloj boricha musulmonroq-da. Hozir to'g'ri Amerika deyishadi, ko'p harakat qiladi Britaniyaga. Agar o'quvchini, masalan, ketayotgan odam o'zini mantiqda joylashib bo'lgan bo'lsa, imon anaqali zo'r. Aynib ketib qolmaydi qayerga borsa ham. Lekin chet elga borib, Amerika boshqa misolchi erkinlik bo'ladi-da, va shans ko'proq-da ba'bir. Yetmaydi. Men ko'rgan, men bilaman-da, misol uydagi yetmaydi. Yaxshi yo'lim, men o'qishga borib kelaman, lekin shans bor. Muhit ta'sir qiladi. Endi aytaman, masalan, Turkiya yoki Malayziya, O'zbekistonda ham buni havas qilarli emas-da, ayniga-ayni yuradi hamma yerda. Endi bu narsani to'g'risi hali o'ylab ko'rmaganman. Qatta o'qitishni xudo xolasa endi sharoitga qarab, nima naq o'zi qiziqishiga qarab. Keyin Kanadani maktablarini o'qitish sistemasini ta'riflashadi, yaxshi deyishadi. Shunga sizning munosabatingiz? Yo, Amerika Kanada o'zi zo'r maktablari. Lekin o'sha yaqinda Kanadada bo'lgan narsa, yosh bola kelib, men jinsimni o'zgartiraman degan adasiga, adasi jinnimisan, urushi banaqa berganiga adasini qamab qo'yishdi. Yaqinda balki eshitgandirsizlar. Endi bilinglar, o'g'ilmi qizmi, kelib jinsini o'zgartiraman deganda, hozir yosh bolalarga ham shu narsani singdirishyapti. O'shanga uchun ko'pchilik qo'rqib qoldi hozir yo'lda. Sog' bo'ling. Xo'p, savollar yakunlagan bo'lsak, Saidbek, bugungi suhbat juda ham zo'r bo'ldi. Shaxsan o'zimga ham mazza qildim ko'proq.
feedbacklar, insightlar oldim. Sizga o'xshagan software injenerlar, sizga o'xshagan bir ummat ko'tarishga harakat qiladigan insonlar juda ham ko'paysin. Mana bu yerda o'tirishibdi hammalar. Ha, xudo xolasa sizni yo'lingizni bersin ularga ham ko'pchilikka. Bu sizni boshlagan, ularni boshlagan yo'li sizni hozirga erishgan natijalaringizdan bo'lsin. Xudo xolasa. Suhbat uchun kattakon rahmat, tashrif bo'lgani uchun. Kattakon rahmat.